5-ci bab. Xarağın Mustafa. Qışlaq qarovuli Mustafa jarchilik vazifasini ham ado etardi. Bodining tomiga chiqardi da, qo'llari bilan quloqlarini bekitib olib, oqsoqolning buyrug'ini, jamoa mahkamasining qarorini, yangi qonunni, qisqasi qishloqqa taalluqli barcha gapni ovozining boricha e'lon qilardi. Uning ovozi qishloqning eng chekkasidan ham bemalol eshitilardi. Mana hozir ham u tomga chiqdi. Xaloyiq, odatdagidek gap boshladi u. Bugun xufton namozidan keyin har bir xonadondagi erkak Nuriyning qahvaxonasiga yig'inga kelsin. Hamisha u bir xilda, quruqqina va dona-dona qilib e'lonini tugatardi. Hoy odamlar, keyin yana eshitmadim deb yurmanglar. Bugungi xabarni e'lon qilib bo'lgach, Mustafoning esiga qora bayram tushib qoldi. Oqsoqol uni alohida chaqirib kelishni buyurgan edi. Shu tufayli Mustafa endi unikiga borishi kerak. Sho'rlik cholning tinka madori quriganidan oyoqlari chalishib ketmoqda edi. Ehtimol Qoratoshda hech bir kimsaning ishi bu cholnikichalik emasdir o. Mana masalan, bugutni olaylik. Oqsoqolning otini taqalab bo'lib, dalalarni aylanib chiqdi. Keyin podani yig'ib qishloqqa haydab keldi. Allaqachon qishloq chekkasiga chiqib, kutib turgan mol egalari o'z sigir va ho'kizlarini uy-uylariga haydab ketishdi. Bular oqsoqolning yoki mahkama a'zolarining qarindoshlari edi. Qishloqning quyi etagida turuvchi Ibrohim nomli kimsaning yaydoq eshagigina qolgani uchun Mustafa uni o'sha yoqqa qarab haydadi. Mustafa bu ishlarni saranjom qilib qaytar-qaytmas oqsoqol yana chaqirib qoldi. Uchonni Yakkajiq qishlog'iga piyoda jo'natdi. Yakkajiqning oqsoqoliga tumandan berib yuborishgan nomani eltib berishi, innan keyin qoymaqomning yaqin kunlarda qishloqlarni tekshirgani yo'lga chiqishi borasida ogohlantirishi kerak ekan. Yakkajiqning oqsoqoli juda tulki odam. Betobligini bahona qilib tumanga sira bormaydi. Buning azobini doim Mustafa tortadi. Toshga yaqin bo'lsa ekan-u, zing'illagancha borib kela qolsang, borishning o'ziga 4 soat ketadi-ya, ustiga-ustak yayov yuriladi. Bu olamda uning lavozimidan og'irroq vazifa bo'lmasa kerak-ku. Aytgandek, podachilik ham undan yengil emas, lekin har qalay, qorovulchilik qiyinroq. Muhtojlikdan qutulish uchun dehqonga 50 donim yer kifoya. Hatto yetib ortadi desa ham bo'ladi. Sug'oriladigan bir donimi ham yetardi. Boplab bog' qilinadi, polizga ajratiladi. Qolgan yerning yarmiga don sepib, yarmi haydab qo'yiladi. Hosilning yarmini qarz evaziga zamindorga berilsa, qolgan yarmi ham tirikchiligiga bemalol yetadi. Sigir, ho'kiz, 3-4 ta qo'y, 10 tacha tovuq, eshak orttirsami? Qo'ylari yaxshimi, yomonmi qo'zilaydi. Sigiri buzoqlaydi, eshagi xotik tug'ib beradi. Qo'lim ozroq pul mul ko'rsin desa, 1-2 qop loviya yoki bug'doyini pullasa bo'ladi. Ana undan keyin qorinni qashlab, tishini kovlab, ayshini surib yuraveradi. Oqsoqol ham mazah qilmaydi. Jamoa a'zolari ham ko'ngillarining ko'chasiga qarab, ha deb kutkilayolmaydilar. Mustafoning hisobicha qishloqda bekorchi xo'jalar talaygina. Ular na yerni vaqtida haydaydilar, na qiyomida ekib tikadilar. Bo'liq, sher unim yerni hosil bermaydigan qilib ozdirib qo'yib, ertayu kech qahvaxonadan beri kelmaydilar. Molxonlarini bo'lsa xotinlariga tashlab qo'yadilar. Bashartu bu olamda adolat qaror topsa-mi, undaylarga kuygan kulcha ham tegmasdi-ya. Molxonning parvarishiniki xotinlar zimmasiga yuklab qo'yiladigan bo'lsa, unda erkaklarning nima hojati bor bu dunyoda? Mana, Irojjon momoning o'g'li Bayram butunlay boshqacha odam. Chinakam mehnatsevar yigit. U yerni jonidan ortiq ko'radi, xotirib ishlov beradi. Arzimagan vaqtda Najib oxaning qarzidan uzildi. 3 yillardan keyin oyoqqa turib, zaminini mustahkamlab oladi. Afsuski, bechoraning sug'oriladigan yeri kaftdekkina. Bor yo'g'i 3 evlik. U xo'rsinib qo'ydi. Qani endi Mustafoning o'zida o'sha 3 evlikkina bo'lsa ham yer bo'lsa. Bayramning aravasi ham bor. Yana bitta novvat olsa-mi, unda boshqalarga qaraganda xeyla ko'proq hosil ko'taradi. Bu qora bayram zarb yaxshi odamda. Juda serg'ayrat,
bir ishni tugatishi bilan ikkinchisiga unnab ketadi. Mustafa bundaylarni yoqtiradi. Bayra chaqirdi Mustafa. Anavi xo'jayinichi mundoq mahkama a'zosiga ham o'xshamaydi. Shu yerga uy solmoqchi-ya. Bayramning uyini batamom to'sib qo'yadi-ku. Nahotki bunga indamay turaversang, Bayra. Bayra yana chaqirdi. Ehtimol uyda emasdir. Unda yaqinroq borish kerak. Charchaganidan oyoqlari sirqirab ketyapti-da. Darvozada Xatcha ko'rindi. Ichkariga kiring, Mustafa amaki. Bayramning xotini ham juda ajoyib ayolda. Xushfe'l, dilkash, bunaqangi xotini bor erkak baxtli bo'lsa kerak. Bunday ayollar hayotingni yashnatib, xonadoningning husniga husn qo'shadi. Ovqating lazzatli, ust boshing but bo'ladi. Qarzdan uzilganlaridan beri Bayramning xotini sal ochilib, quvnoqroq bo'lib qolibdi. Yo'qchilik, yo'qchilik odamni qanchalar abgor qilib qo'yadi-ya. Hacha, Bayram uydami? Xolamnikiga ketganda. Kelgan zahoti aytunga. Kechqurun Nuriyning qahvaxonasiga borsin. Albatta borsin. Oqsoqol aytib yubordi. Tag'in esingdan chiqib qolmasin-a? Borishi juda zarur. Xo'p bo'ladi, Mustafa amaki. Aytaman. Hacha Oyshaning qizi. Yuzi ham shirmoydekkina bo'lib qolibdi. Ayol kishi yaxshi yerga uchrasa, gulday ochilib, yayrab, yashnab ketadi-da. Yo'qsa yerini asal va novot bilan siylarmidi? Asal, novot. Yo Alloh. Biror kimsa aqalli anjir bilan siylasa-chi? 25 boshli podani 10 kun boqdi. Har bitta bosh molni boqqani haqiga loqal 2 donadan tuxum bersalar ham go'rga edi. Bitta tuxum 6 qurish. 50ni 6ga zarb qilsa, shoshma. Ha, xovliqma. Anjir 1.5 lira. To'xta. Anjirga to'yib olarmidi mazza qilib. Go'sht. Keyin miriqib uxlasa. Ha, to'yib uxlasa. Orom olsa. 6-chi bob. Xufiyona o'ch olish. Kir ko'ylagingni yech Bayram. Yuvinib, tozasini kiyib ol, dedi Xatcha. To'g'ri. Yuvinib, kiyimingni o'zgartirib ol, dedi Irojjon momo. Shunday qil. Odamlar oldida kir-chir o'tirish yaxshi emas. Xatcha savatdan chinniday ko'ylakni olib, Bayramga uzatdi. Toza ko'ylak kiyganingda shundoq yengil tortasan-ki, dedi Bayram ko'ylakni yechayotib. Pullapoyani tuzatgani o'rmondan yog'och olib kelganlaringdan keyin yuvilar kir. Juda isqirtimiz chiqib ketdi. Dedi Irojja momo. So'ng Bayramga o'girilib qo'shib qo'ydi. Ana o'shanda yengil tortasan. Tushundingmi? Xatcha ko'zada suv keltirib eshik yoniga qo'ydi. Kel, yuvin Bayram. Eri tos yoniga cho'nqaydi. Qo'llari, yuzi, bo'yni, quloqini ishqalab yuvdi. Agar oqsoqol uy to'g'risida gap ochsa, hamma gapni menga ag'daraver. Buni onam biladi de. Nega o'zing aralashmaysan deb so'rashsa, boshimda onam bor. Toki u hayot ekan, men bunaqa ishlarga aralashmayman degan. Yana ortiqcha gap qilib valdirab o'tirma. Oldin nimaga chaqirganlarini bilish kerak. Gapga aralashdi Xatcha. Garchi boringlar deb hammaga xabar qildi. Ehtimol biron boshqa gap bordir. Har narsa bo'lishi mumkin, dedi Bayram. Oqsoqol kecha tuman markazidan keldi. Balki yangi qonun chiqqandir. Borsang bilasan. Eshitasan, o'zingga keragini olasan. Lekin sen haqingda gap ochsa, xuddi men tayinlaganday javob ber. Bor endi. Bora qol, deb Irojja momo o'g'lini shoshiltirdi. Shoshilib nima qilaman? Yig'im xuftondan keyin boshlanadi. Xufton namoziga esa hali azon aytilgani yo'q. Azon aytilmasa aytilmas. Sen oldinroq bor. Choy-poy ichatir. Nima gaplar bo'layapti? Eshit, razm sol. Qarabsanki, ko'z ochib yumguningcha odamlar ham yig'ilishadi. Bayram eran qaran o'rnidan turdi-da, qalpog'ini bostirib kiyib chiqib ketdi. Pullapoya ostida tuman yotgandi. Bayram yonidan o'tib borayotib, oyog'i bilan uni astagina turtib qo'ydi. "Ha, to'ymagur," ming'illadi Irojja momo. It sho'rlikni turtkilamay o'ta olmaydi yonida.
bayram poydevor uchun kovlangan chuqurdan chiqarib tashlangan yumshoq tuproqni bosib borardi. Zimziyo qorong'ilik. U yer bu yerda chiroq miltillab ko'rinadi xolos. Qishloqning quyi etagida joylashgan nuriy qahvaxonasining derazalari ham charaqlab turibdi. Mana Baytulloh hoja hazin ovoz bilan o'zining xufton namoziga chorlovchi mungli azonani boshlab yubordi. 60 yildirki u bitta eshikdan kirib, bitta zinadan o'sha bitta mezanaga chiqadi-da, Ka'batullohga qarab o'sha bir xil tushunib bo'lmaydigan so'zlarni takrorlab azon aytib keladi. Balki bu so'zlarning ma'nosiga o'zi ham tushunmas. Ovozi aylanaverib siqasi chiqib ketgan eski plastinkaga o'xshab chilla chiqadi. G'ashni keltiradi. Baytulloh hojaning ovozini eshitganida, ayniqsa masjidda namoz o'qilayotganda, doim bayramning shaytoni qo'zib kulgisi qistagani qistagan. Sira o'zini bosib tura olmay, tiq-tiq kulaveradi. Ahmad chaqirdi Irojja momo nabirasini. Ha? Men aytgan joyga borasanmi? Siz ham birga borasizmi? Ha? Unda boraman. Hacha, bolalarni yotqiz. Sen ham biz bilan borasan, qizim. Shu paytda xayolingizga nima kela qoldi? Qayoqqa boramiz? Irojja momo birdan tutaqib ketdi. Kecha oqshomdan beri sal narsaga jahli chiqib, gugurtday povillab ketadigan bo'lib qoldi u. Gapimni ikki qilishga o'rganma. Qayoqdan chiqdi bu so'rab surishtirishlik? Hacha to'shaklarni to'shab, bolalarni yotqizdi-da, ularni uxlata boshladi. Hamma qahvaxonaga yig'ilganida qishloqda zoh qolmaydi, dedi Irojja momo Hachaga va o'rnidan turdi. Menga qara, Hacha, eski patnis qayoqda? Oynaning oldidagi gultufakning tagiga qo'yganman, javob berdi Hacha. Irojja momo patnisni tuvak ostidan avaylabgina oldidan Ahmadga o'g'irilib, Ahmad, manqal oldidagi xokandosni olib ol, deb buyurdi. Shunami? So'radi bola. Irojja momoning yana jahli chiqdi. Ahmoq, nechta xokandoz bor o'zi? So'rab nima qilasan? Ahmadning qo'rqqanidan nafasi ichiga tushib ketdi. Tura qol, kelin. Uxlashgan bo'lsa yaxshi. Uxlashmagan bo'lsa birpas g'ing'ishishadi. Balo ham urmaydi ularga. Tezroq yuringlar. Omborxonadagi belkurakni olib olinglar. Gugurt chaqib qaranglar. U yer qop-qorong'i. Oyi, nega bundoq tushuntirib gapirmaysiz? Nima bo'ldi o'zi? Hozir hammasini bilib olasan. Oyi, qo'yi, yana boshimizga balo ortirib o'tirmaylik. Gapni cho'zma. Hali aqldan ozganimcha yo'q-ku. Men jonimni Jabborga berib, boshimizga tushay deb turgan falokatni daf etishga tirishsam-u, sen bo'lsang, allanima balolar deb valdiraysan. Nima deyayotganingga o'zing ham tushunmaysan. Juda siz aytganchalik falokat emas-ku bu. Qarang, qanday qorong'i. Qilt etgan jon zoti ko'rinmaydi-ya. Qo'rqma. Bo'ri yemaydi bizni. Bir kurakni olib ol. Hacha gugurt yoqib, paypaslana-paypaslana pillapoyadan tushib, omborxonaning eshigini ochdi. Dimog'iga gup etib dim havo urildi. U yana bitta gugurt cho'pini chaqdi. Ho'kiz, sigir, buzoq va eshak pishqirib uxlayapti. Gung chiqarib tashlanadigan tuynikdan ilimsiq shabada chiqib turibdi. Hacha belkurakni oldi-yu, o'sha zahoti orqasiga qaytib, eshikni qulflab qo'ydi. Ahmad bu payt buvisi bilan pillaboya tepasida pichirlashishardi. Sen oldinga o'tib qo'lingni ber menga. Orqangdan tushaman, deyayotgandi buvisi. Ahmad, o'g'lim, shoshmay tur. Hozir o'zim chiqib oyimlarga yordamlashaman. To'g'ri aytasan, qizim, dedi Irojja momo. Ahmad, to'xtab tur. Onang chiqa qolsin. Ha, ko'zgina ham qurmagur bayram. Shuncha vaqtdan beri bitta pillapoyani tuzatib bera olmaydi-ya. Ha, tepsa tebranmas ho'kiza. Hacha qaynanasini avaylabgina pillapoyadan olib tushdi. Ular orqasidan xokandoz bilan patnis ko'tarib olgan Ahmad tushdi. Endi orqamdan yuringlar, dedi Irojja momo. Darvozadan chiqishgach, oldinda bir necha odamlarida xo'jali kovlagan poydevor chuquri jahannam og'ziday qorayib turibdi. Oyi, nimani o'ylaganingizni tushundim, dedi Hacha. Shoshilish kerak. Ahmad,
bir kurakni menga berchi. O'zing xokandozni ol. Bo'yinga patnisni ber. Barakalla. Juda ziyraksan-da, bola. Shundoqqina domimga tushib ketgansan. Bekorga yaxshi ko'rmayman seni. Hatto tuqqan bolamdan ham ortiq ko'raman-a. Hoy, yaxshilar. Kelinimning qanday ajoyibligini ko'rib qo'yinglar. Ona qizim, mehribonim. Qachon qaynanasining maqtovini jimgina tenglardi. Ha ha, kelinglar. Qanchalik o'lib qutilayotganimni ko'rib qo'yinglar. Na kunduzi, na kechasi tinimim bor. O'ylardi u shu asnoda. Tong sahardan qaro kechgacha dalada ikki bukilib, beldan ayrilib ishla. Kechasi bo'lsa bu yerda behudaga azob chek. Go'yo xo'jali yana boshqatdan qovlay olmaydigandek, bekorga ovora bo'layapmiz. Qani, tezroq ishni boshlaylik. Bir o'zingni ko'rsat, Ahmad. Bu senga ko'zi ko'r ilonni o'ldirib, keyin maqtanib yurish emas. Ahmad ham hakandoz, ham qo'li bilan ishga tushib ketdi. Nimaga ilon ko'r bo'lar ekan? Ikkita no'xatday ko'zi bor edi-ku, dedi Ahmad xafa bo'lib. Ishla. Ishla, deya bobilladi Iroj jamoa. Uzunligi bir odamcha keladigan ilonning ko'zi unchalik katta bo'lmaydi. Shuning uchun ko'r deyapman. Qani, jadalroq ishla. Ahmad buvisining yana nima istayotganini tushunolmay garang. Shundoq ham u bor kuchi bilan ishlayapti-ku axir. Xo'jayli bu yerni mardikorlar bilan birgalashib kun bo'yi qazigan. Ular bo'lsa bir pasta deyarli to'lg'azib qo'yishdi. Ahmad shu topda ilonning ko'zi qanaqaligini hech ham xotiraga keltira olmasdi. Oxir qandayligi esida. Kattakon edi. Ko'zlari qanaqa edi-ya? Keyin u boshqa narsalarni o'ylay ketdi. Qishda yangi etigini kiyib olib, tap-tortmay loyu halqoblardan kechib o'taveradi. Mollarni o'zi sug'orib keladi. Ko'kragida dandon sopli pichog'ining zanjiri yarqirab osilib turadi. Qalpoqni chakkasiga qishaytirib kiyib oladi. Ko'ramiz. Qani, undan qizlar qochisharmikin o'shanda? Bittasini shartta ushlaydi-yu, quchoqlab sochini hidlaydi. Qayliqining sochidan albatta. Xuddi onasining boshidan keladigandaqa hid kelishi kerak. Bu ablah xo'jali dushmaning chivindek bo'lsa ham qo'rq degan naqlni unutib qo'ygan ko'rinadi. Xanuz javrardi Iroj jamoa. U bizlarni odam sanamaydi. Mayli, ertaga kelganda qovlagan joyi nima bo'lganini bir ko'rib qo'ysin. Balki ana o'shanda qovoq boshi sal ishlab, zori esi o'ziga kelsin. 7-bob. Hamma balla-balliga olganda. Qahvaxona gavjum. Oyoq bosgani joy yo'q. Nuri choy va qand qurs yetkazib ulgura olmayapti. Oqsoqol shahar ahli ham rosa uddabron xalq bo'ladi-da, deb tasbihini bir qo'lidan ikkinchisiga tashlab, qahvaxona sohibi uzatgan stakanni oldi. Manavi stakanchani ko'ringlar-a. Ixchamlashib ketibdimi deymana? Sal narx-navo oshdi deguncha ular albatta biror nimani o'ylab topishadi. Bunaqangi stakanni bulbul go'shasi deyishadi, og'a, tushuntirdi Nuri. Haqiqiy choyxo'rlar doim ana shunaqangi bejirimgina stakanda ichishadi choyni. Hozirgi rasm shunaqa. Qochi, jinurgur, qo'yib berdi uni oqsoqol. Bunaqangi bulbul go'shanga tupuraman. Rost mana stakan shunaqa bo'larkanmi? Zamon o'zgarayapti, og'ajon. Biz ham unga moslashishimiz kerak. Axir, zamon senga boqmasa, sen zamonga boq, deb bekor aytmaydilar-ku. Hozir zamon shaharliklarga boqqan. Amru buyruqlar ham shahardan keladi. Shundoq bo'lgach, ularga boqishimizga, yuqoridan kelgan buyruqqa bo'ysunishimizga to'g'ri keladi, deya gapga aralashdi jamoa mahkamasining birlamchi a'zosi. Choy kichkina stakanda ichilsin deyishsa, bas, indamaygina ichaverasan. Mabodo surayam ichilmasin deyishsa, mutlaqo ichmay qo'ya qolasan. Oqsoqol hech kimga e'tibor bermay, boshini xam qilib o'tirgan xo'jaliga qaradi. Oqsoqol stakanni qo'yib, qo'llarini ko'ksida chalishtirdi-da, bo'ri qiyofali basharasini ko'tarib, boshini orqaga tashladi va qo'shnilar, ham qishloqlar, endi majlisimizni boshlaymiz, dedi ovozini balandlatib. Ey, shashqolni yig'ishtiringlar. Menga quloq beringlar.
hozirgina mahkamamizning muhtaram birlamchi mutasaddisi yuqoridan kelgan buyruqqa itoat etishimiz kerak dedi. Xo'sh, sizlar nima deysizlar bunga? Albatta, baravariga javob berishda hozir bo'lganlar. Baytulloh hoji bu borada ularga pand nasihat qilaverib, quloq miyalarini yegandi. Bu vaz ularning qon-qoniga singib ketgandi. Shu bo'yicha ular oqsoqol nimani talab qilayotganining farqiga bormasdi. O'sha zahotiyoq albatta deb ma'qullashgandi. 8-trek. O'zlaringa ayonki, hamqishloqlar, kuni kecha tuman markazidan keldim, deb boshladi oqsoqol o'z ma'ruzasini. Qoymaqom barcha oqsoqollarni chaqirtirgandi. Boshqarma mahkamasi zaliga jam bo'lganimizdan keyin u oqsoqollar, birodarlarim, hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib, butun kuch g'ayratimizni ulug' bir ish yo'lida birlashtirmoqimiz darkor dedi. Bizlar esa unga "Buyuring, afandi", deb javob qildik albatta. To'g'ri aytibmizmi ham qishloqlar? Albatta to'g'ri. Atrofingda g'uj-g'uj begona odamlar o'tirgandan keyin boshqa nima ham deb javob berarding? Naq 70 ta qishloqning oqsoqoli o'tirgandi-da o'ziya. Boshqalar nima desa, sen ham shuni deysan-da. Ayniqsa, hozirgida qangi jumhuriyat paytida. Jumhuriyat degani, bu hamma qayoqqa qarab yursa, sen ham o'sha yoqqa qarab yur. Hamma nima qilsa, sen ham shuni qil. Qisqasi, kemaga tushganing joni bir degan gap. Hamma gapni ko'pchilik hal qiladi. Kimki ko'pchilikdan ajralib qoladigan bo'lsa, holiga maymunlar yig'laydi. Bundan buyon yo'q deyish, har qanaqangi qarshilik ko'rsatish man etiladi. Ha, shunday. Muhtaram qoyil maqomimiz, hozirgi kunda oldimizda turgan eng muhim masala yodgorlik o'rnatish dedi. Hukumat ahamiyat berayotgan masala bu. Muhtaram vali janoblarining shaxsan o'zlari shu masala yuzasidan barcha qoymaqomlarni viloyat markaziga to'platdilar. O'sha majlisda bozor maydoniga kattakon yodgorlik o'rnatishga qaror qilishibdi. O'lim jazosi joriy etilgandan buyon o'tgan 10 yil mobaynida mamlakatimizda odam o'ldirish, zo'rlash, o'g'irlik ro'y bermapti deyarli. Chindan ham birorta o'shanaqangi hodisa bo'lmagan. Hatto radioda gapirishdi buni. Jamiyatimizda urush janjalga, vahima qutquv solishga o'rin qolmadi. Xalqning aqli kirib qoldi. Es xushini yig'ishtirib oldi. Dar haqiqat, ham qishloqlar hozir hech kim birovdan qo'rqmaydi. Ana shunday ulug'vor ozodlikka erishganimiz sharafiga hukumatimiz bozor maydonining qoq o'rtasiga kattakon yodgorlik o'rnatishga qaror qilibdi. Bag'oyat ajoyib fikr. To'g'ri emasmi? Qoymaqomlar shubhasiz valiga roziliklarini bildirishibdi. Hammalaringa yaxshi ma'lumki, keyingi g'ildirak oldingisining izidan boradi. Biz ham qoymaqomlarni qo'llab-quvvatlashimiz zarur. Xo'sh, ham qishloqlar, nima deysizlar bu gapimga? Qo'shilasizlarmi? Albatta, baravariga yangragan sadodan qahvaxona gumburlab ketdi. To'g'ri qilasizlar, ham qishloqlar. Boshqacha bo'lishini kutmagandim ham. Boshimizga qanaqangi mashaqqatlar tushmasin, yo'limizda qanday olishuvlar ko'ndalang bo'lmasin. Hamjihatligimiz va yakdilligimiz sharofati bilan, hatto oramizdan biror pahlavon yengilgan chog'da ham hech kim kuragimizni yerga tekiza olmaydi. Ham qishloqlarim, ha, shunday. Xalqning kuragini yerga tegizish hech kimning qo'lidan kelmaydi. Ammo lekin bunga qay paytda erishiladi? Faqat yuqoridan kelgan buyruqlarni ado etilgandagina. Faqat albatta deyishni unutmagan chog'imizdagina. Endi bu yog'ini eshitinglar. Orangizda ko'pchiligingiz yodgorlikni ko'rmagansiz. Nimaligini ko'z oldingizga ham keltira olmaysiz. Hozir tushuntirib beraman. Uni toshdan yoki jestdan yasaladi. Kimki Konyada harbiy xizmatda bo'lgan yoki Izmirga mol haydab borgan bo'lsa, o'sha ko'rgan albatta. Konyada mana bunday kattakon tosh bor. Uning tepasiga ko'kka sapchi deb turgan ot qo'yilgan. Otning ustida esa jez odam o'tiribdi. Ba'zilar gunohi o'zlariga, o'sha jez odamni g'ozi podsho hazrati oliylari deb ishontirmoqchi bo'lishadi. G'ozi podsho Kamol Ataturk.
illo men o'zim bilmayman. Umi boshqami? Aniq ayta olmayman. Bozorning o'rtasiga o'rnatiladigan yodgorlikning g'ozib poshshaga zarracha aloqasi yo'q. U mutlaqo boshqacha bo'ladi. Tosh ustiga shaharlik ayol, dehqon, tungi qorovul, g'isht teruvchi usta, tibbiy hamshira, etik do'st, maktab talabasi, emizikli bola, xo'roz, xullas, ancha-muncha haykal o'rnatiladi. Dehqon go'yo shaharlik ayolga "Mendan qo'rqma, men odamxo'r emasman" deyayotganday bo'ladi. Tungi qorovul g'isht teruvchiga "Sen ozod odamsan, qo'shni, xohlasang ishla, xohlamasang yo'q." Etik do'st esa talabaga "Xohlasang o'qi, xohlamasang yo'q. Agar seni hukumat mahkamalariga ishga olishmasa, menga shogird tushasan" deyayotganday bo'ladi go'yo. Eng tepada ger deb turgan xoroz har tongda istagan kimsa tursin, istamagan uxlayversin deb chaqirayotganday bo'ladi. Barchaga erkinlik berilgani endi tushunarlidir. Hech kimda hech qanaqangi qurol bo'lmaydi. Na miltiq, na shamshir, na pichoq, na granat. Urush janjal, mushlashuv, buni hukumat hal qiladi. Boshqalar aralasha olmaydi aslo. Men aytmoqchimanki, buni xatga tushirma. Bordi-yu, biror kimsa qishloqqa kelib, aftinga tupursa, sen o'sha odamga qo'l tegiza olmaysan. Chunki bu taqiqlangan. O'sha yodgorlik hammani murosaga keltira olarmidi, deb so'rashlaring mumkin. Bunga nima deb javob berishimni ham bilmayman. Mening ko'z o'ngimda 4 marotaba hukumat almashindi. Hozir 5-inchisi. Biri hokimiyat tepasiga kelib unday deydi, boshqasi kelib bunday deydi. 3-inchisi bo'lsa, unisini ham, bunisini ham yo'qqa chiqaradi. Sizlar shu bugungi kunda nima deyilsa, o'shanga quloq solinglar. Darvoqa, yodgorlikka o'taylik. Uni qurish uchun talaygina pul kerak. Ostiga qo'yiladigan tosh nihoyatda bahaybat bo'lib, juda qimmat turar ekan. Aytishlaricha, uni Italiya yoki Yunonistondan keltirishar emish. Qoymaqom mendan 1600 lira talab qilyapti. Qishlog'imizda 80 ta xonadon bor. Agar hammadan barabar olinadigan bo'lsa, 20 liradan tushadi. Turganga, ko'pchilik bera olmaydi buncha pulni. Shu boisdan qoymaqom yarmini qishloq xazinasidan ol. Yarmini dehqonlardan yig' dedi. Endi hamma balo shundaki, xazinamizda sariq chaqa ham yo'q. Nega deganingizda avvaldan jamg'arib qo'ymaganmizda axir. Hozir buni gapirib o'tirishdan nima foyda? Qani, o'zlaring aytinglarchi, nima qilamiz? Tezroq javob beringlar. Oqsoqol jim qolib, terga botgan peshanasini artdi. Qani, javob beringlar. Mana sen Jamol. Sen, aziz, ko'sa, og'ali, qulog'im sizlarda. So'ngra u jamoa mahkamasi a'zolariga yuzlandi. Nima qilish kerakligini sizlar ham o'ylab ko'ringlar. Xuddi og'zlariga so'k solganday, hamma jim. Pul to'lash lozim ekanligi ma'lum bo'lgach, barchalari, ayniqsa, albatta deb tomoq yirtganlar birinchi galda tillarini tishlab qolishdi. Qora bayram ham miq etmas, o'tirgan joyidan o'ziga to'q, badavlat ham qishloqlariga qarab-qarab qo'yardi. Agar oqsoqolindan so'rasa, nima deb javob qilishini biladi. Bozorga o'rnatiladigan yodgorlik ko'ngilga sig'armidi shu topda. Avval shundoqqina tumshug'im ostiga uy solayotgan xo'jaligiga xalal berishning chorasini topishim kerak. Nima balo? Tillaring tanglaylaringda qotganmi? Jahli chiqdi oqsoqolning. Qani, sen javob ber, Mamat Chovush. Nima ham derdim, oqsoqol? Nima qilish kerakligiga ham qishloqlarimning mendan ko'ra tuzukroq aqllari yetadi. Ulardan so'ra. Ular nima desa, men ham shuda. Ham qishloqlarni qo'ya tur, deya o'dag'ayladi oqsoqol. Sen o'z aqling bilan ish tutishing kerak. Hamma shunday qiladi. Qani, ayt kallangda bog'rini. Menimcha, o'ylaymanki, duduqlandi Mamat. Seningcha, ana bu boshqa gap. Xo'sh, gapir. 20 lira bitta xonadonga ko'plik qiladi. Nima deding? 20 lira ko'plik qiladi dedim. Xo'sh. Sizlar nima deysizlar, hamsoyalar? Ko'p. Ko'plik qiladi.
shovqin tingach Jamol o'rnidan turdi. Kamaytirish kerak. Balki kamaytirib bo'lar deyman. Hammasini to'qqiz pulday qilib tushuntirib berdim-ku sizlarga. Vali qoymaqomlarga jami bo'lib falonchadan derasanlar degan. Qoymaqomlar bo'lsa, biz oqsoqollarga sotishdi. Axir buni boya aytmabmidim? Ha, deb bitta gapni qaytaraverishga majbur qilmanglar-da meni. Arzimaga 30 lira maosh olaman deb, sizlar bilan shunday pachaklashib o'tirishning nima keragi bor ekan-a menga? Deputatlar ham majlisda men sizlarga gapirganchalik ko'p vaysamaydilar-a? Bu pulni to'lashimiz shart. Hech kim hech qachon tirnoqcha ham kamaytirib bermaydi bizga. Xomtama bo'lmanglar. Viloyatdan kelgan buyruq shunday. Bahslashib, tortishib o'tirishning hojati yo'q. Agar tumandan kelgan bo'lganda ham bir nari edi. Gaplashib ko'rsa bo'lardi. Anavi toshni kichikrog'idan olinsa bo'lmasmikan, a? So'radi ko'sa. Biz kim bo'libmizki, kichikroq tosh olinglar deb maslahat bersak? Vali yodgorlikning katta bo'lishini istayapti. Anqaradan ko'rinib turishi kerak ekan. Yodgorlikka faqat dehqonlardan pul olishadimi? Buni aniq bilasanmi, oqsoqol? So'radi og'ali. Ko'pga kelgan to'y bu. Hamma beradi. Shaharliklar ham, dehqonlar ham, amaldorlar ham. Ulardan bir oylik maoshi baravarida olinadi. Hunarmand kasblardan ham daromadiga qarab olinadi. Eng ko'pi boylar, fabrika egalaridan undiriladi. Hech kimsa chetda qolmaydi. Butun viloyat pul beradi. Gap shundoq bo'lsa, baribir burnimizdan isitganday qilib undirishadi pulni. Otangga rahmat, og'ali, maqtadi uni oqsoqol. Hamma gapning mag'zini chaqib, yaxshi tushunibsan. Keyin to'g'ri aytding. Hozir biz shuncha pulni qayoqdan olish ustida bosh qotirishimiz lozim. Menimcha bunday qilamiz. Dehqonlarni aholi qudratiga qarab to'rt toifaga bo'lamiz. O'ziga to'qroqlar 30 lira, kambag'allar 15, boshqalar 20-25 liradan berishadi. Yo'q, yo'q, deya qichqirdi bir necha kishi baravariga. 15 lira emisha? 10 lira to'lashga ham birortamizning chog'imiz kelmaydi-yu. Hozir qanaqangi payt ekanini bilmaysanmi axir? Hani ekin tikinni qarab tugatganimizcha yo'q-a? Kuz bo'lsa bir navi edi. Seni hozir ham kisangdan chiqarib berishga qurbing yetadi. Bizning bo'lsa ilojimiz yo'q. To'g'ri, to'g'ri, ilojimiz yo'q, deya qichqirishdi boshqalar ham. Kuzga qoldiraylikmi? Ishlaring joyidami o'zi? Bunga haqqimiz yo'q, keyin hech kim ruxsat ham bermaydi. Qoymaqomga pul hozir kerak. Sizlarning o'rinlaringa amerikaliklar to'lab yubormaydi. Nima qilarimni bilmay, o'zimning ham boshim qotib yotibdi. Ixtiyorimizda bor yo'qi bir hafta bor. Bu ishda sen ham ozgina aybdorsan, oqsoqol. Og'ali yana o'rnidan turdi. Nimaga tortishmading? Nimaga darrov rozi bo'lib qo'ya qolding? Hozir dehqonning qo'lida pul yo'q. Hatto tamaki sotib olishga ham qo'li qisqalik qiladi. Hozir shunaqa. Hammaning sillasi qurigan payt. Kuzda to'laymiz demaysanmi axir? Buni gapini qaranglari. Nima deb valaqlayotganini o'zi ham bilmaydi, dedi oqsoqol. Boya so'zimning boshida aytgandim-ku, yana takrorlayman. U yerda tortishib o'tirmaydilar. Hamma albatta xo'p bo'ladi dedi. Axir jumhuriyat zamoniya hozir. Ko'pchilik qayoqqa yursa, sen ham o'sha yoqqa yurasan. Nima desa shuni deysan. E'tiroz bildirgandan nima naf chiqardi? Hukumat bilib gapiradi hamma vaqt. Modomiki senlarda pul talab qilayotgan ekan, demak, pul bor senlarda. Bunga qarshi chiqib bo'lmaydi. Yelkangdagi mis qozon emas, kallaku og'ali. Shundoq bo'lgach, bir gapni aytishdan oldin o'yla, mulohaza qilib keyin gapirdi. Hukumatga hozir yodgorlik oshu nondek zarur. Shu boisdan ham u fuqarosiga murojaat etyapti. Basharti zarur bo'lmaganida bizlarni qiynab o'tirmasdi aslo. Birodar, bu siyosat ehtimol boshqa davlatlar oldida o'zini ko'rsatish kerakdir. Yodgorlik senga oddiy, shunchaki bir tosh emas. Bu siyosat, buning ma'nosi benihoya chuqur. Nimagadir gapni chalkashtiryapsan, dedi og'ali chidab turolmay. Hech qachon hech qanday e'tiroz bildirmay ham bo'larkanmi?
hamma albatta desa sen ham qo'shilgansan. Yo'q degani qo'rqansan. Boshqalar ham qo'rqqan. Innan keyin ana o'z siyosat deganing nimasi? O'sha yodgorligingdan nima foyda? Tiriklar u marhumlarga uning nima nafi tegadi? Yo'q. Bemalol e'tiroz bildirsa bo'ladi. Mumkin emas. Ikki oyog'ini bir etikka tiqib turib oldi oqsoqol. Chunki hech zog e'tiroz bildirmadi. Tuman yig'ilishlari o'tadigan mahkama zali qanaqa ekanligini bir ko'rganingda boshqacha sayrarding-a. O'rningdan qo'zg'alasan-u, shunday lipillab turaverasan. Hamma qoymaqomlar o'sha yerda, prokuror ham o'sha yerda, 70 qishloqning oqsoqollari ham. Hammalaring bir bo'lib, baravariga qarshi chiqishlaring kerak edi. Men bitta o'zingni aytayotganim yo'q, oqsoqol. Gapingni qaray-u, og'ali. Eshitib odamning ko'ngli ayniydi-ya. O'shanaqangi odamlarni qayoqdan topasan? Qoymaqomning oldida hammalari bir og'izdan albatta, albatta deb tasdiqlashdi-yu, xonadan chiqqanlari hamona to'ng'illashga tushishdi. Jonim bo'g'zimga keldi o'shanda. Eh, eshaklar deb o'yladim ichimda. Sen mening o'sha gapimni takrorlading, og'ali. Noroziliklarni koridorda emas, qoymaqomning oldida ko'rsatmaysanlarmi deyman ichimda. Hozirgi odamlar shunaqa. Ichqora go'rsoqda. Hozirgi odamlar shunaqa deydi-ya. O'zingchi, o'zingning qayering kam ularda? G'azab bilan o'yladi og'ali. U yoqda churq etmagani, tirnoqcha e'tiroz bildirmagani aniq. Agar sen boshlab berganingda, balki boshqalar quvvatlagan bo'larmidi? Boshimni bir baloga qo'ymay tag'in deb cho'chigansan. Lekin eshitirib bunday dedi. Bu pulni bizdan baribir undirib olishadi. Hech kim qarshi chiqmagan ekan, demak shaharliklar ham to'lashadi. Biroq ilojini topib tezroq qutulishning chorasini ko'rish kerak. Barakalla og'ali. Orqada uni oqsoqol. Qarshilik ko'rsatishdan foyda yo'q deb aytayapman-ku boyadan beri. Hamsoyalaringga tushuntir, gapimni to'g'ri tushunibsan. Nima iloj qilsak ekan? Hozir oramizda puli borlar 10 kishiga ham yetmaydi, dedi og'ali. Nima qilsak tezroq to'lab, tezroq qutilarkanmiz? Tezroq to'lash kerak, tezroq, g'uldirlardi oqsoqol. O'g'irlikka boramiz, dedi Mamat Chovush tomdan tarasha tushganday. Butun qishloq bir bo'lib budurni yoki denetlini bosamiz. Hamma eskiyu yangi boylarni shilamiz. Keyin anavi toshga yarashasini ajratib qo'yib, qolganini bo'lashib olamiz. Bolalarimizga yangi poyabzal, kiyim-kechak olib beramiz. Hozir behuda gap sotib o'tiradigan payt emas, Mamat Chovush, uning so'zini bo'ldi oqsoqol. Ma'noli gap gapirib, ishni bitkazib, uy-uyimizga tarqalishimiz kerak. Bundan bo'lak nimani ham o'ylab topardik, oqsoqol? Jiddiy ohangda javob qaytardi Mamat. Olma pish, og'zimga tush deb bekor o'tirgandan nima naf chiqardi? Bo'lmasa o'zing ba'manroq maslahat ber. Yaylovimizdan ozrog'ini sotsakmi-kina? Deya taklif qildi oqsoqol. Yaylov so'zini eshitgan zamoni bodi o'rnidan sapchib turib ketdi. Esing joyidami o'zi oqsoqol? Yozaracha achilmaysanmi ahvolimizga? Shunda ham mol holini boqadigan joy yo'q o'zi. Sen bo'lsang sotamiz deysan-a? Ba'zi bir insofsiz qo'shnilarimiz yaylovni haydashga tushibdi. Topib olgan gapimiz yaylovni sotamiz, yaylovni sotamiz. Rozi emasmisizlar? Unda kichik o'tloqni sota qolaylik. Yo'q, yo'q, qichqirishdi har tomondan. Unga ham ko'nmaysanlar, bunga ham. Nima qildiysanlar bo'lmasa? Biron ba'mani gap chiqmaydi senlardan. Xudo ko'rsatmasin-u, qishloqda biron falokat ro'y bergudek bo'lsa, sariq chaqamiz ham yo'q. Kecha o'ylab-o'ylab qishloqdan bitta hovlali joyni sotishga qaror qildik. Xazinaga ozroqgina bo'lsa ham pul tushadi-ku axir. O'sha joyni mahkamamizning ikkilamchi a'zosi xo'jayiniga sotdik. Yana sotsakmikin deb turibmiz. Mumkin emas. Bo'lmaydi. Uylari qishloq maydoniga yaqin dehqonlar yana baqirib chaqirishdi o'tirgan joylarida. Xo'jayinining joy sotib olganidan xabarimiz yo'q. Qishqirdi og'ali. Sen buni o'zingcha, bizning roziligimizsiz qilgansan. Hamma ishni albatta dehqonlar bilan maslahatlashib hal qilish shart emas. Shartta gapni bo'ldi oqsoqol. Og'aliga o'qrayib qararkan. Bu ishni mahkamada o'zimiz hal qildik.
sizlar bilan maslahatlashadigan bo'lsak, joyimizdan jilolmay yer deb sirib yotaverardik. Mirzamiz 4 oydan beri maosh olmayapti. Men ham, imom ham yer shubasi to'lanadigan badalni talab qilyapti. Xazina sahobalarining uyiday shipshidam. O'lponni hali ham to'lab bo'lgani yo'q. Chunki ustaxonamiz yo'q. Pul zarb qila olmaymiz. Illo to'lashimiz shart. Bar bir uy solish uchun yer sotamiz. Kimki norozi bo'lsa, qoymaqomga arz qilaversin. Lekin hozir bu gapni qo'yib turaylik. Oldin bu ishni bir yoqlik qilib olaylik. Menga shama qilyapti, o'yladi Qora Bayram. Jamoat jim. Xo'sh. Demak, biron ilojini o'ylab topa olmadik denglar. Bo'lmasa jamoa mahkamasi bosh qotiraversin bu to'g'rida. Endi ikkinchi masalaga o'tamiz. 9-trek. Hozir men to'g'rimda gap boshlaydi, deb o'yladi o'zicha Bayram. Bir necha kundan keyin qishloqimizga Qoymaqombek qadam ranjida qiladi. Xalq bilan suhbatlashadi, yodgorning to'g'risida so'zlab beradi. Uning yetib kelishiga butun pulni yig'ib, jamlab qo'yish buyurilgan. Lekin hozir qaror qilganimizdek, pul topish bobida jamoa mahkamasi bosh qotiradi. Ammo lekin Qoymaqomni yaxshilab kutib olishimiz, izzatini joyiga qo'yishimiz kerak. U qoq non yeb, kirchir o'rinda yotishga o'rganmagan. Hammasi risoladagiday bo'lishi shart. Buning g'amini ham mahkamadagilar yeyaversin, degan ovozlar eshitildi. Xuddi shunday. Ya'ni mahkamadagilar hozirlik ko'rsin deb qaror qilamiz. Xulosa qildi oqsoqol. Xo'sh, demak, barcha masalalar hal bo'ldi. Tarqalishinglar mumkin. Ha, yana bir gap esimdan chiqayotgan ekan. Balki o'zlaringning fahmlaringga kelishi ham mumkin edi-yu, lekin ogohlantirib qo'ysam ziyon qilmas. Qoymaqomimiz tozalik hamda tartibni yoqtiradi. Har kim o'z eshigi oldini supurib, sidirib, tozalab qo'ysin. Bordi-yu, qishloqning biror joyida axlat yoki ifsosga ko'zi tushib qolsa, sog' qolmaymiz. Tag'in keyin eshitmagandim deb yurmanglar. Xotinlaringga qattiq tayinlanglar, yaxshilab tozalashsin. Ertaga ertalabdan boshlab hammayoq ozoda bo'lsin. Ana endi boraveringlar. Dehqonlar o'sha zahotiyoq o'rinlaridan turishdi-yu, eshikka qarab yurishdi. Hoy, qorovul, bu yoqqa kelchi, chaqirdi oqsoqol. Mustafa eshik yonida turgan edi. Oqsoqolning ovozini eshitishi bilanoq zipillagancha uning yoniga kelib, yigitlarday g'oz turdi. Mustafa odamlar oldida o'zini oqsoqolning so'zini ikki qilmaydigan serg'ayrat, tetik qilib ko'rsatardi. U shu topda oqsoqolning odamlar oldida hurmat qil, itoatkor bo'l, boshqa paytda bilganingni qil degan buyrug'ini o'rniga qo'yib ado etayotgandi. Borib ayt, Qora Bayram qolsin, u bilan gaplashib olishimiz kerak, deb buyurdi u Mustafoga. 8-bob. Ilonning boshi. Odamlar tarqalishib, qahvaxonada 10 chog'lik kishi qoldi xolos. Qora Bayram o'rnidan qo'zg'almadi ham. Sizlar ham shoshilmanglar, dedi oqsoqol jamoa a'zolariga. Bayram ostidagi kursini yaqinroqqa surib o'tirdi. Oqsoqol sigareta oldi. O'sha zahotiyoq Nuri yugurganicha kelib, unga gugurt chaqib tutdi. Oqsoqol usmon sigaretasini tortib, keyin gapga tushdi. Eh, Bayram, Bayram. Biz seni tuppa-tuzik, aqlli odam deb yurgandiga, ko'ngli ochiq, murosali, odam shavanda qo'shni, batartib, mustaqil ro'zg'or boshi deb o'ylardik. To'g'ri o'ylarkansizlar, javob berdi Bayram. Aslida ham shundaymi? Hech qaysimiz olamga ustun bo'lmaymiz, gapni tag zaminidan oldi oqsoqol. Vaqt soati kelib, seni oqsoqol qilmasak ham, aqalli jamoa mahkamasiga a'zo qilmoqchi edik. Bizga ham o'rin bosarlar kerak. Bayramning rahmat deb yuborishiga sal qoldi-yu, lekin vaqtida tilini tiydi. Mendan ko'ra aqlliroqlar ham bor, javob berdi u. Men bunga munosibmanmi, yo'qmi? Baribir shunday katta qishloqning jamoa mahkamasi a'zosiz qolmaydi. Bema'ni gaplarni qo'y. Gapini og'zidan yulib oldi oqsoqol. Sen hali yoshsan, ko'p narsaning farqiga bormaysan. Undan ko'ra o'zingdan kattalarning so'ziga quloq os. Gap qaytarishga o'rganma. Quloq osmay nima qilyapman?
Mabodo xo'jaligi halol beraveradigan bo'lsang, ko'zingni och bola, keyin pushaymon yeysan. Bayram allanima demoqchi bo'lib og'iz juftladi-yu, biroq indamadi. Qulog'imga chalinishcha, sen unga poydevor chuqurini qazishga xalaqit berayotganmishsan. Bel kuragi ostiga yotib olib, kovlagani qo'yma deb onangni gijgijlatayotganmishsan. Bu qanaqasi bo'ldi? Yo, qon to'kilishini istayapsanmi? Bilib qo'y, men bunga aslo yo'l qo'ymayman. Kecham bunaqa bo'lishini istayotganim yo'q-da. Onamni ham gijgijlatayotganim yo'q. O'zi shunday qilyapti. Men hozircha bu ishga aralashmayapman. Shunaqa ham bo'ladimi? Uyda ro'zg'or boshi erkak bo'la turib, ona ham erlarning ishiga aralashar ekanmi? Nega uni qaytarmaysan? Gapimga kirarmidi u? 60 yashar kampirning qo'l oyog'iga kishan urib qo'ya olmayman-ku axir. Ertaga yo'q chaqirtiramiz uni. Erkaklar oldida so'roqqa tutamiz. Aytchi, nomus emasmi bu senga? Nimasiga nomus qilar ekanman? U nima yomonlik qilibdiki uyalsam? Ko'zingni kattaroq och. Naq ikkovingni ham mirshabxonaga jo'nataman-a. Kerakli odamlarga bir og'iz shipshitib qo'ysam bas. Unda ko'radigan kunlaringni ko'rasanlar. Xotin kishining erkaklar ishiga tumshug'ini suqqanini ko'rganmisizlar hech zamonda? Agar o'z oilasini himoya qilayotgan bir kampirni kaltaklash kerak bo'lsa, mayli, kaltaklayvering. Agar vijdoningiz yo'l qo'ysa, mayli, mirshabxonaga ham jo'natavering bizni. Lekin baribir uyimning oldini to'sib, imorat solishga ruxsat yo'q. Bu gapni qay go'rdan olding? Mening uyimning oldini to'sib deydi-ya? Yer qishloqniki. Biz jamoa mahkamasining qarori bilan uni xo'jaligiga sotdik. O'sha joyda mening yon verimda 20 xonadon bor. Xo'sh, nima bo'pti? Nega endi jamoadagilar aynan mening uyimning ro'parasidagi yerni sotishga qaror qilishdi? O'g'lim, qora bayram. Juda oshirib yubording-ku. Axir xo'jali o'sha joyga uy solsa senga nima zarari tegadi? To'sib qo'yadi. To'sib qo'yadi? Nimani to'sib qo'yadi? Uyimning oldini. Oqsoqol qahqaha urib kulib yubordi. Ha, topgan gapini qaranglar-a. Yana bu kishim o'zlarini aqlli odam hisoblaydilar-a. Bunaqangi aql ko'pakda ham bor. O'zing bir pandalaqi qishloqi bo'lsang, uyingni ko'rinishini boshingga urasanmi? Bu shaharliklarning kasali. Uyni dengiz ko'rinib turadigan qilib qurdirishadi. Dengizni ko'rib turishlari zarur emish. Basharti biror kimsa o'sha dengizni to'sib qo'ymoqchi bo'lsa, tomoqlari yirtilguday dod solishadi. Demak, sen ham o'shanaqangi shaharliklarga o'xshamoqchi bo'libsan-da. Bizning qishlog'imiz eng oddiy qishloqlardan. Na ko'rinishi, na manzarasi va na boshqa tomoni bor. Xo'sh, xo'jali o'sha joyga uy solsa nima qildi? Nimani to'sib qo'yadi? Shu bekorchi gapni deb janjallashib o'tirish uyat emasmi? G'alvani yig'ishtir. Axir, tinch totuv qo'shnichilik qilinglar. Hukumatimiz fuqaroning osoyishtaligini saqlash uchun yodgorlik o'rnatmoqchi bo'lsa-yu, sizlar mashmasha boshlab yursanglar. Uyat emasmi axir? Sizlarga achinaman. Xudo haqqi, rahmim keladi. Bundan boshqa nima ham deya olaman? Nimaga endi uyalar ekanman? Javob berdi Bayram. Siz o'zingizning uyingiz oldidagi joyini soting. O'sha joyga birov uy solsin. U mazza qilib tepada yashasin, pastda ho'kizi, eshagi tursin. Go'ngini derazangiz ostiga to'plasin, shaltog'ini oqsin. Ana o'shanda nimadandir uyalib, indamay chidashingizni ko'ramiz. Shundoq tumshug'ing ostini bulg'atishga u uyalmas ekan-u, uyimizning oldini shartta bo'g'ib, uy qurayotgani uchun biz nomus qilishimiz kerak ekanda, oqsoqol. O'lguday ahmoq ekansan-da o'ziyam, deb to'nqilladi oqsoqol. Mayli, ahmoq bo'lsam bo'la qolay. Ammo shundoqqina ro'paramni axlatxona qilishlariga yo'l qo'ymayman. Menga qara. Gapimga quloq sol. Bizning yurtimizda hamma ish qonunga binoan qilinadi. Hatto gung to'g'risida ham tartib qoida, qonun bor. Hech kim o'z istagicha ko'nglining ko'chasiga qarab yashay olmaydi. Qonunda shunday deyilgan. Qishloqqa gung to'kish man etiladi. Qani, bir to'kib ko'rchi, ana o'shanda bilasan qo'yasan. Bo'lmasa, qay go'rga qo'yadi uni? Dalaga tashiladi.
bir kun olib borib tashlanar, ikki kun, uchinchi kunchi. Har kuni shunday qilinadi. Qishda ham, qorda ham, hamisha, har doim. Hech qachon bunday bo'lmaydi. Qora toshning odamlari sizga qishda arava qo'shib, go'ngni dalaga tashiymiz deb turishibdi-da, juda. O'la qolsalar ham tashma. Xo'p. Tashimaydi deb farat qilaylik. Xo'jali ham go'mni sening uying oldiga tashladi deylik. Xo'sh, nima qildi shunga? Nima qildi deysiz-a? Hidichi? Iye. O'zlari kim bo'libdilar? Dehqonmi yoki budurlik asilzodami? Qishloqqa odamning go'ng hididan dodlaganini quloq eshitib ko'z ko'rganmisiz-a? Hayronman. Agar o'zingiz, misol uchun ostonangizga birov go'ng tashlasa, quvonarmidingiz? Hididan burningizni bekitib qochib qolarsiz? Qochmasdim. Men esa qochardim. Qocharmishlar-a? Demak, qora bayram deyman, payg'ambarga o'xshab nozik tabi ekanlar-da. Nega endi go'ng hididan qochasam? Xo'sh. Sasig'ini hidlab o'tirishga tobim yo'q. Shunaqa degin. Men senga yana bir karra aytib qo'yay. Qishloq mahkamasi o'sha joyni sotishga qaror qilgan. Vassalom. Mabodo xo'jayli olmaganida baribir boshqa birov olardi. Xohlasang o'zing ol. Xuddi shu narxda. Nima qilaman? Dedi hayron bo'lib Bayram. Sotib ol, vassalom. Xo'jayli 700 lira berdi. Agar shuncha to'lasang, joy seniki. Bundan ortiq maslahat bera olmayman. Nimaga boshimni aylantirasiz? Uy qurish ruxsat etilmaydigan joyni menga o'tkazmoqchimisiz? Bekor yotgan, bo'm-bo'sh yerni nega endi sotib olarkanman? Hammaga kulgi bo'lish uchunmi? 700 lirani shamolga sovuraymi? Atrofini o'raysan, haydab ekin qilasan. Qanaqasiga yerlik qiladi u joy? Suv chiqmasa, qishloqning qoq o'rtasida bo'lsa. Quduq qovlaysan. Shunaqangi jon narsalarni ham o'rgatishim kerakmi senga? Meni mayna qilyapsizmi o'zi? Laqillatgani mendan ko'ra ahmoqroq odamni topolmadingizmi? Gap bunda emas. Xazinaga aqcha kerak. O'zing eshitding-ku, yodgorlik uchun 1600 lira to'lashimiz lozim. Dehqonlarning kissasida bo'lsa sariq chaqa ham yo'q. Nima? Buni men o'ylab chiqaribmanmi? Buni siz o'ylab chiqarmagansiz, bilaman. Lekin menda ham pul yo'q. 7 yilgacha qarzga to'ladim. Bor but shudimdan ayrildim. Bir yil kuzga borib bitta novvos olmoqchiman. Bolalarim bir necha yildan beri qishda yong'oqday moy, yozda bir qoshiq qatiq ko'rmay kelyapti. Keyin yana qo'y olmoqchiman. Siz bo'lsangiz qayoqdagi gapni topib yer sotib oldingiz. Siz qora toshning oqsoqolisiz. Axir men haqimda ham oz-moz bo'lsa-da o'ylab ko'rsangiz bo'larmidi? Men ham boshqalar qatori shu qishloqning fuqarosiman. Haq gapni aytding. Haqiqatan ham ahvoling unchalik emas ekan. Yerni sendan ko'ra o'ziga tuzukroq odam ola qolsin. Ammo lekin bunga ham ko'nmayapsan. Nega endi ko'nar ekanman? Boshqa hamma uylarning oldiga imorat solinsin degan qaror chiqmaguncha ko'nmayman. Gap tamom. Demak, shunday degin. Ha, shunday. Xo'jali, sen imoratni solaver, dedi oqsoqol jamoa mahkamasining ikkilamchi a'zosiga. Bordi-yu, ular yana xalaqit beradigan bo'lishsa, toppa-to'g'ri huzurimga kelaver. Qorovulni yuboraman. Foydasi bo'lmasa, mirshabxonaga murojaat etaman. Mirshab qo'rqchiligida quraverasan uyingni. Gapimni eshityapsanmi, Bayram? Eshitishga eshityapman. Lekin buni menga emas. Onamga ayting. Onangga o'zing aytib qo'yarsan. Aytaman. Lekin bordi-yu, gapimga quloq solmasa, men u yog'iga aralashmayman. Sen aralashmasang, biz aralashamiz. Ammo sen ham o'z boshimchalik qilaverma, ha deb. Yaxshi. Ko'ramiz, deya g'oldiradi-da Bayram kursidan turdi. Ilonning boshini o'zini o'nglab olmasidan yanchish kerak, dedi oqsoqol. Bayram chiqib ketgach. Bayram ana shunaqangi mijg'ov, yaramas. Bola boshidan deganlaridek, yosh bolaligidayoq ko'rinib turgan narsa edi bu. Sen xo'jali hech narsadan cho'chimay imoratingni solaver. Menga tayanayer. Ertadan tosh maydalashni boshlayman, dedi xo'jali. G'ishning yarmini tayyorlab qo'yibman. Poydevorga chuqurni ham kavlab qo'ydim. Ishlar chakki emas.
juda soz. So'zini davom ettirdi oqsoqol. Uyni tezroq bitkazish payida bo'l. Keyin ular hech nima qilish olmaydi. Ma'murlar seni himoya qiladilar. So'ngra birdan tutaqib ketib qo'shib qo'ydi. O'lganni ustiga tepgandek, qoymaqomning keladigan vaqtni topganini qara. Bunaqangi mehmonni yaxshilab ziyofat qilish kerak. U yolg'iz o'zi kelmaydi. Mirshabxona boshlig'i innan keyin mirzasini ham ergashtirib keladi. Hay, qaysini sening ko'ngli qo'y go'shti tusab qoladi hali. Qoymaqom o'z og'zi bilan hech nima demaydi-yu, mirzasi Usmonga ay deb shama qiladi. Hozir hamma ustamon bo'lib ketgan. O'zing o'ylasang-chi, hozir qo'zi so'yadigan paytmi? Mayibrog'idan topish kerak, taklif kiritdi jamoa mahkamasining to'rtlamchi a'zosi Ibrohim. Ha, mayibidan, takrorladi oqsoqol. Qo'zining ustiga yana shavor, aroq, musallas tortish kerak. Aroq olib kelganda o'rta qo'yga odam jo'natishimiz kerak. Shiravorni qayoqdan olamiz? Qani endi asal topsak? Chokar og'ada yo'q-da, deb qo'ydi Ibrohim. So'rab ko'ramiz. Agar unda asal bo'lmasa, yana boshqa ilojini qilarmiz. Hozir eng zaruri pul. Ko'p pul zarur. O'ldim deganda 100 lira yig'ish kerak. Yig'amiz. Sakson xonadonning har qaysisidan 1 liradan yig'sak, 80 lira degan gap. Agar bordi-yu, 80 xonadondan 10 tasi 2 liradan, yana 20 tasi 1,5 liradan, qolgani 1 liradan bersa, jami 100 lira bo'ladi. Jamolga ertaga kim qanchadan berishini ro'yxatga olishni buyuraman. Keyin ro'yxatni qorovulga tutqazaman. Sizlar qo'zi qidirib ko'ringlar. Keyin egasi sotishni istaydimi, yo'qmi? Juda ko'ngliga qarab o'tirmanglar. Qoymaqom kelishiga yaxshilab hozirlik ko'rib qo'yish lozim. Yana tag'in yuzimiz yerga qarab qolmasin. Stol tevaragidagilarning hammasi indamay qolishib, xomuza torta boshlashdi. Vaqt allamahal bo'lib qoldi. Endi tarqalishamiz, dedi oqsoqol. Qora bayram bilan uchrashib qolsalaring, nasihat qilib qo'yinglar. Sarkashlikni tashlasin. Qishloq ahli nomidan bu qilig'ing yaramaydi denglar. Qani, endi uyimizga tarqaymiz. 9-bob. Xatcha. Bayram aravani qo'shdi, lekin xotini bilan o'g'li hali uydan chiqqanlaricha yo'q. G'ildiraklarini moylash kerak edi, deb ming'irlab qo'ydi u o'zicha. Shu topda boshi og'rirdi. Kecha juda kech qaytgani tufayli to'yib uxlolmadi. Esnay berib chakaklari tushayozdi. Bayram barcha qoratosh ahli singari xo'rozlar qonoqqa chiqqanda yotib, dastlabki qichqirganida turishga odatlangandi. Nihoyat, uydan yegulik solingan to'rvani ko'tarib, xatcha chiqdi. Haydayver Bayram, men yetib olaman. Xatcha tetik ko'rinardi. Go'yo uni dalada xursandchilik kutib turganday chehrasi ochiq edi. Ahmad qani? So'radi Bayram. U bugun uyda qoladi. Buvisi bolam juda toliqqan, to'yib uxlab olsin deyapti. Keyin u oyimga kerak ekan. Ikkovlaring ketaveringlar dalaga, deb shang'illadi Iroja momo ostonadan. Bahol qudrat, ishlalaring. Ahmad qola qolsin. Kim biladi, tag'in biron qo'rqoq yuz berib qoladimi? Unda sizlarni chaqirib kelgani zing'illataman. Agarda tinchlik bo'lsa, peshindan keyin oldilaringa jo'natib yuboraman. Mayli, dedi Bayram. Men to'g'on tambalarni tuzataman, xatcha mollarga qaraydi. Hozir ularni qarovsiz qoldirib bo'lmaydi. Ahmad o'ldirgan ilonning jufti hali tirik-ku axir. Juda qutirib yurgandir o'zi ham. Xo'p, bo'pti. Bora qolinglar. Arava hovlidan chiqdi. Xatcha Bayramning yoniga o'tirib oldi. Birdan arava g'ildiraklari yumshoq tuproqqa botib qoldi. Kecha bu yer xo'jalik poydevoriga deb qovlab qo'yilgan chuqur edi. Onang na charchashni, na qo'rqishni biladi, dedi xatcha. Nimjon, pultadakkina deb o'ylama. Kuchdan xudo bergan unga. Hech nimadan tap tortmaydi. Xo'jali bas kela olmaydi unga. Tag'in bir qor hol bo'lib yursa-ya, balki bugun bekor ketayotgandirmiz. Menimcha shunisi ma'qul. Oyimni hech nima qilish olmaydi. Agar ikkovimiz uyda qolsak, unda ish chatoq bo'ladi. Xo'jali o'lgur jinnoda. Kimda kim qishloqning quyisidan suv ichsa, o'shaning esi pastroq bo'lishi hammaga ma'lum gap. Men ham o'sha yerlikman, buni yaxshi bilaman. Og'a-inilari bilan teppanga dag'dag'a qilib keladi ham.
Sen ham bo'lsang, rahim qilinglar, tegmanglar menga deydigan odam emassan. Shuning uchun undan narroqda bo'lganimiz yaxshi. Otam doim 9-iga chat berib, biriga zar bergan odamni haqiqiy polvon derdi. Ana, biz ham hozir otang aytganidek chat berib ketyapmiz. Ha, mushlashuvdan qochib ketyapmiz. Va salom. Bayram hacha tomon burilib qarab, tizzasi bilan xotinining tizzasiga turtib qo'ydi. Xotini ham shu tariqa javob qaytardi. Tizzalari biram issiq-a, issiq bo'pti. Bu to'g'rida gap sotish yetar. Bayram, kel. Kuzatda araba turadigan darvozaxonaning tepasiga hujra solib, oyimga o'sha hujraga joy qilib beramiz. O'zimiz bo'lsa yon tomondagisiga o'tamiz. Oyimning ko'zi oldida sen bilan to'shakda yotish qanchalik og'irligini, chishtirmagan moydek ko'nglimga tekkanini bilsang edi. Hammasi bekitiqcha, xuddi o'g'riga o'xshaymiz. Jonimga tegib ketdi. Nomus qilganimdan o'zimni qayoqqa qo'yarimni bilmayman. Xo'sh, kimda kim qishloqning quyisidan suv ichsa, o'sha jinni bo'ladi degin-a? Qaytarib so'radi Bayram xatchadan ko'zini uzmay. Ha? Nima? Bilmasmiding buni? Balki sening ham esing joyida emasdir. Balki shunaqaga o'xshaydi o'zi-ya. Nuqul imkoni yo'q narsalarni gapirganing gapirgan. Novos ol, hujra sol, yer sotib ol, shol ro'mol olib ber, oyna. Bu ham yetmaganda tog'ara, etik. Hammasini olsak yomonmi? Yomonmas albatta. Lekin hammasini birdaniga qilib bo'lmaydi-da axir. Hammasini birdan olib ber deyayotganim yo'q-ku. Bitta-bittadan olamiz. Nima? Darvozaxonaning ustiga hujracha qurish qiyinmi? Bo'lmasa, dahlizning bir burchagini ajratib to'soq qolaylik. Belkuraklar bilan ketmonchalarni qo'yishga joy bo'lsa bas. Ahmadning ham ish kirib qolyapti. Hamma narsaga aqli yetadi. O'zini uxlab yotganiga solib, ko'rpaning ostidan quloqini ding qilib, hatto yuragini qanday tepayotganigacha eshitib yotadi. Bunaqangi azobdan ko'ra o'lganim yaxshi emasmi axir? Oninchi bob. Fatima. Iroscha momo non pishirmoqchi bo'lib, dahlizdagi o'choqqa o't qoladi. Unni tashqarida elab, o'sha yerda allaqachon xamir qorib qo'ygandi. Nabiralari tepada hali dong qotib uxlab yotishardi. Eshak bilan buzoqni olib chiqib, podaga qo'shib yuborish kerak edi. Hamma qo'shnilar allaqachon mol hollarini maydonga haydab chiqarishi bo'lishgan. Yana liqildoq pillapoyadan tushadimi ya? Shuni o'ylaganning o'zidayoq yurak orqasiga tortib ketadi. Biror falokat yuz bermagunicha Bayram pillapoyani tuzatgani qo'l urmaydi. Momo yengini shimarib, xamirni zuvala qilishga kirishdi. Qo'li xamirda-yu, ikki ko'zi masjid tomonda. Xo'jalining qurilishga unnagan joyi ko'zga yaqqol tashlanib turibdi. Poydevorga qazigan chuqur ko'mib tashlanganini ko'rib, bir baloni boshlashi turgan gap. Qutirib ketsa kerak-ku. Balki qo'rqib, juftakni rostlab qolar. Tovaga dastlabki qo'ygan noni qiyib qotarib pishibdi. U ustiga moy surtib, Ahmadga berishni xayol qildi-yu, biroq fikridan qaytdi. Ikkinchisini berganim ma'qul. Kimki nonning oldini yesa, xotini o'ladi deyishadi. Innan keyin uyg'otmay qo'ya qolay hozir. Yana og'izgina uxlay qolsin. Ahmad uyquli ko'zi bilan u yoq bu yog'ini qashlab yoniga kelganida, momo tovadan 10-chi nonni olayotgandi. Buvichi, bu. Juda g'alati tush ko'ribman. Bilasizmi, anavi kunga o'ldirgan ilonimning sherigini qochirib yuborganmishman. Bitta toshni ola solib quvlatmanu, ammo ilon o'tlar orasiga qochib kirib ketibdi. Tosh bilan ura olmaganmishman. Shunday deb birdan kulib yubordi. Bu, ertaga dadam ikkovimiz rostdan ham toqqa, go'rvoliq o'rmoniga boramizmi? Borasizlar. Borasizlar deya bolaning ko'glini tinchitdi bo'lsa. Meni azonda juda vaqtli uyg'oting. Xo'p, bor. Borib yuzingni yuvib kel. Issiqqina nonga moy surtib beraman. Ahmad joyidan istar-istamas qo'zg'aldi. Tokchadagi yog' ko'zachani olib ber. Qo'ya qol. O'zim. Sening bo'ying yetmaydi. Ol olmaysan. Qo'yavering. Ol olaman. Yana ozgina o'ssang, ana undan keyin ol olaman. Bora qol. Bir urinib ko'rchi. Har qalay mobo nabirasi ortidan borib, uni xijolatga solmaslik uchun sezdirmaygina kuzatib turdi.
Ahmad oyog'i tagiga yostiqni qo'yib ko'rdi-yu, ammo bo'yi yetmadi. Ustiga yana bittasini qo'ydi. Tag'in pastlik qildi. Uchinchi yostiqni ham olib keldi. Shundan keyingina ko'zachani ololdi. Uni ehtiyotkorlik bilan pastga qo'ydi-da, yostiqlarni joy-joyiga olib bordi. Keyin ko'zani qo'liga oldi. Shundagina o'ziga qarab turgan buvisiga ko'zi tushdi. Mana, oldim. Ko'rib qo'ying, xursand bo'lib dedi u. Barakalla. Katta yigit bo'lib qopsan. Dadangga aytay, uylantirishga harakatini qilaversin. Oldin etik olib bersinlar, dedi Ahmad deyarli qichqirib. Etik? Keyin pichoq ham. Pichoq? Ko'zani eltib qo'yib, kelib noningni ye. Eroja momo tag'in tepaga chiqib, eshik orqasida turgan bolta bilan ketmon dastasini oldi. Boltani nima qilasiz, buvi? O'tin yoraman. Tayoqnichi? Uni sen ushlab olib, pullapoyada turasan. Agar anavi telba xo'jali uyimizga bostirib kiradigan bo'lsa, kallasiga tushirasan. Kallasiga? Shu tayoq bilan-a? Bolakayning ko'zlari chaqnab ketdi. Ha, shu tayoq bilan. Endi qorningni to'yg'azib ol, bilaging baquvvat bo'ladi. Xo'jalidan qo'rqmaysanmi o'zi? Tayoqni shaylab, pullapoya oldiga o'tirib ol. Yaqin kelib qolganida uni baland ko'targinda, ko'zingni chirt yumib turib boshiga tushirib qol. Kuching boricha ur. Uni o'ldirib qo'ysangchi. O'ldir? O'ldiraver. Xuddi ilonga o'xshatib. Bola go'yo xo'jalik qarshisiga kelib qolganday, qulochiga chirab turib ketmon dastasini silkitdi. Buvi, xo'jalikni o'ldirib nima qilamiz? U bizning dushmanimiz. Qanaqa dushman? Oddiy. Indamaygina kelib, he yo'q, be yo'q, shundoqqina uyimiz ro'parasiga imorat solayapti. Ana shundan keyin bir-birimizga yov bo'lib qoldik. Bu yerdan qorasini o'chirsin. Uyimizdan uzoqroqqa jo'nasin. Bu yerda balo bormi unga? Iroscha momo zuvalalarni yasab bo'ldi. Xuddi shu payt xo'jalining uyib tosh ortirgan aravasi yetib keldi. Ustida xotini o'tiribdi. Xo'jali aravasini ko'mib tashlangan poydevor chuquri oldida to'xtatdi-da, hech narsani tushunolmay, tarvuzi qo'ltig'idan tushib, atrofga alanglay boshladi. So'ng ovozining boricha jon hiqildog'iga kelib, bo'ralab so'kishga tushib ketdi. Iroja momo uning og'zidan chiqayotgan har bitta iborani yaqqol eshitib turardi. Ha, ha, ko'zlaring qinidan chiqib ketayotgandir, deb ming'irlab qo'ydi momo, o'zini tamoman ishga berilib ketganga solib. Ahmad ketmon dastasini ola solib, pillapoya boshiga borib o'tirib oldi. Odam podam emas bular, deb bo'kirardi shu asnoda xo'jala. Odam bo'lsa birovga shunaqa ziyon yetkazarmidi? Shuncha chuqur kavlashning o'zi bo'ladimi? Mardikorlarga ozmuncha haq to'ladimmi ya? Musulmon odam bir mo'min bandaga shunchalik zahmat yetkazadimi ya? Iroscha momo tovadagi nonni aylantirayotib, ko'z qiri bilan uning har bir harakatini kuzatardi. Xo'jali tizginni uloqtirib ular tomonga yurdi. Iroja momo boltani qo'liga olib, pillapoya tepasiga keldi. Bo'sh kelma, Ahmad. Darrov tushirib qolmagin tag'in. Avval men gaplashib ko'ray. Agar ketmaydigan bo'lsa, ana unda kallasiga tushirasan. 2-3 urasan, men ham bolta bilan yordamlashib yuboraman. Gursillatib qulataylik bir. Xo'p, bo'ladi, buvi. Xo'jali hovliga bo'ronday otilib kirdi-yu, pillapoyaga qarab yugurdi. Onasini ham, xotinini ham, otasining go'riga ham. Qo'tir ko'ppak. G'azab tulporiga mingan xo'jalining og'zidan bodi kirib shoda chiqardi. To'xta! Chinqirdi Iroja momo. To'xta! To'xta! Qo'shildi Ahmad. Xo'jali uchinchi pog'onaga oyoq qo'yganda to'xtadi. To'xta, xo'jali? Yo'qsa o'zingga yomon bo'ladi. Iroja momo qoshlarini chimirib, xo'jaliga o'qrayib turardi. Ahmad esa ketmon dastani mahkam changallab olgandi. Yana bitta pog'ona ko'tarilsang, naq kallangni ikki palla qilaman. Mening boshimdan bo'lsa, bir tola soch ham to'kilmaydi. Chunki sen mening uyimda turibsan. Joyingdan qimirlay ko'rma. O'sha yerda turib, aytaver aytadiganingni. Xo'jalining peshanasini g'arqqa ter bosdi. Xolajon, dedi u ingroq tovush bilan. Qani, gapir, dedi Iroja momo buyruqnoma. Gapir. Nima deysan? Iroz xola,
Keling, gaplashib olaylik. Ehtimol til topisharmiz. Axir soqov emasmiz-ku. Men bu yoqqa qon to'kilsin deb kelganim yo'q axir. Nimaga so'kding bo'lmasa? Sen bilan gaplashadigan gapim yo'q. Qani, jo'nab qol bu yerdan. Bo'lmasa naq boshingni majaqlayman. Qachonki bu yerdan ketib, uyimning ro'parasiga imorat qurishni bas qilsang, ana o'shanda gaplashaman sen bilan. Xolajon, chuqurni ko'mishga qachon ulgura qoldinglar? Nahotki bayramingizni tirnoqchalik vijdoniy va insofi bo'lmasa. Bayramning aloqasi yo'q bunga. Sen qahvaxonada o'tirganingda Ahmad ikkalamiz ko'mib tashladik. Qandoq qo'lingiz bor deya bunga. Uni kavlash uchun qanchalik mashaqqat chekkanimni o'ylamadingizmi aqalli? Xo'sh, o'zingchi? Nahotki mening uyimni naq giribonidan bo'g'ganday qilib imorat solayotganingni o'ylamagan bo'lsang. Iroz xola, axir, totuv qo'shni bo'lardiga. Mana, endi bir-birimizga dushman bo'lib qolayozdik. Bunaqangi qo'shnini boshimga uramanmi? Mening roziligimni so'rab ko'rdingmi o'zi? Endi tani joning sog'lig'ida yaxshilikcha tayog'ingni shiqillatib qol bu yerda. Bo'lmasa boshingga bolta bilan tushirib qolaman. Momoning ko'zlarida g'azab uchqunlari chaqnardi. Ahmad ham bo'ri bolasiday olayib turibdi. Xo'jali nima qilishini bilmay garangsib qoldi. Irosha momoning qo'lida bolta yaraqladi. Shunda xo'jali burildi-yu, hovlidan chiqib ketdi. Aravasi oldida yerni toptab, ko'mib tashlangan chuqur bo'ylab nari borib beri kelib turdi-da, aravadagi toshni tushira boshladi. Irosha momo xamiri oldiga keldi. Toshni tushirayapti. Kor qilmabdi-da, xullas. Agar tag'in kelsa, kallasiga bir solaman, dedi Ahmad. U endi kelib bo'pti. Ko'ryapsanmi? Tosh tushirayapti. Tushirsa tushiraversin. Qorong'i tushishi bilan hamma toshlarini soyga uloqtiramiz. Bittasini ham qoldirmaymiz. Iroshi kulib qo'ydi-da, xo'jaliga qarab qichqirdi. Bekorga ovora bo'layapsan. Baribir imorat soldirtirmayman. Bu uy senga go'r bo'ladi. Aravayni haydab qol bu yerdan. Yaqin atrofdagi hovlilardan sinchkov, tomosha talab qo'shnilar eshikka chiqishdi. O'tib borayotgan yo'lovchilar ham nima gapligini bilmoq uchun bir nafasga to'xtashdi. O'ligingni shu yerga ko'maman, shang'illardi Irosha momo. Bu yerga uy qurib bo'lsan, bekorga ovora bo'lasan. Irosha xola bilan men bir gaplashib ko'rsammikan, dedi Fatima eriga. Mayli. Borib gaplashib ko'r, javob berdi eri. Buva, kelyapti, deb qichqirdi Ahmad va ketmon dastani o'ynatgancha pillapoya tepasiga yugurdi. Momo pastga qaradi. Bu yoqqa chiqma hozircha. O'sha yerda o'tira tur. Ahmad ketmon dastani mahkam changallagan qo'yi pillapoyaga o'tirdi. Bu arada Fatima shoshilmaygina pillapoyadan chiqib kela boshladi. Uning yuragi qinidan otilib chiqqudek gurs-gurs urardi. Irosha momoning qalbida qarama-qarshi his-tuyg'ular ummoni jo'sh urardi. Ammo shunga qaramay, u hozircha Fatimaga tashlanmoqchi emasdi. Ahmad sergaklanib, ehtiyotdan boshini ichga tortib turardi. Assalomu alaykum, xolajon, dedi Fatima. Va alaykum assalom, alik oldi momo. Kel, kelaver. Fatima zuvala turgan och taxta yonida to'xtadi. Meni nima qilsangiz qiling. Urasizmi? Oldingizga solib qo'yasizmi? O'ldirasizmi? Baribir ketmayman bu yerdan. O'tir. Haydab o'libmanmi? Bo'lmasa o'ldiring. Qora kunim sizga baxt keltirsin. Yo'q, qizim. Sening qoningni to'kib nima qilaman? Ko'nglimdagini to'kib solmagunimcha ketmayman uyingizda. Gapir. Gapiraver. Fatima tova yonidagi pichoqni oldi-da, nonni aylantira boshladi. Irosha momo xavotirga tushib qoldi. Bu mochag'ar pichoqni nima maqsadda oldi? Ering tosh tushirayapti. Sen bo'lsang bu yerda tovadagi nonni aylantirib o'tiribsan. Rahmat. Maqtagan bo'ldi uni Irosha momo. Ahmadingiz nega bunaqangi bo'ri qarash qilyapti? Ayting unga, bunaqa olaymasin. Fatima oldin momoga, keyin bolaga qarab qo'ydi. Menga shama qilyapti, deb o'yladi Irosha momo.
lekin eshitirib bunday dedi. Nima ham qilardim? Birovning ko'nglini kuch bilan yumshatib bo'lmaydi. Ayting unga, bizni xola qoldirsin. Siz bilan tanho gaplashib olishim kerak. Niyati nima? Pichoqni bekorga olgani yo'q. Bu manjalaqo hozir menga tashlanadi-yu, chavoqlaydi qo'yadi. Yoki bo'g'adi. Kim biladi, bu yashamagurning qo'llari qanchalik baquvvat ekan. Nimaga angrayapsan? Kuyib ketadi-ku, deya shang'illadi Iroscha momo va Fatimaning qo'lidan pichoqni yulqib oldi. Shunda ko'ngli sal joyiga tushib, endi qo'rqmasam ham bo'ladi degan qarorga keldi. Momo o'zimdan Ahmadga ko'z tashlab qo'ydi. U ham Fatimadan ko'z uzmay turgandi. Ahmadni narroq jo'nating axir, xolajon, takror iltimos qildi Fatima. Qayoqqa jo'nataman? Shu yerda o'tiraversin. Aytadigan gapingni uning oldida aytaver yoki darf bo'l. Ishdan qo'yma meni. Ishingizni qilavering, xolajon. Mayli desangiz yordamlashib yuboraman. Faqat nevarangiz narroq ketsin. Sizga aytadigan gapim bor. Iroscha momo hanuz Fatimaga ishonmas. U bilan yolg'iz qolishdan cho'chib turardi. Ha, mayli. Biror gap bo'lsa qo'lida juva bor-ku. Ahmad ham darrov yetib keladi. Ahmad, ukalaringning oldiga kir, uyg'onishsa ovqatlantir. Bor, bora qol. Ahmad istamaygina o'rnidan turdi. Ichkariga kirgunicha bir necha marta o'girilib qaradi. Fatima Iroscha momo tomonga engashdi. Zulikdek qop-qora, qalin sochli boshi quyi egildi. U qo'llarini momoning tizzasiga qo'yib, zilol dengizdek moviy ko'zlarini jovdiratib, kampirning betiga tikildi. Iroscha momo ham unga tikilarkan, Fatima hozir ko'z yoshi qiladimi yoki kuladimi, tushuna olmay turardi. Fatima Iroscha momoning nazdida har bir toshi yaqqol ko'rinib turgan zilol bo'lsa-da, tubiga qo'l yetmaydigan dengiz misol bir jumboq edi. Ursangiz ham, so'ksangiz ham, nomus deb bilsangiz ham, ko'nglimdagi gaplarni eshiting. Necha yillardan beri ichimga solib yuribman. Bu dard ich etimni yeb, vujudimni o't olov bo'lib qovurib keladi. Bir ko'nglimni yozib bo'shatib olay. Yo'q desangiz, bir yo'la o'ldirib qo'ya qoling. Iroscha momo hech narsaga tushunmadi. Yaxshi. Gapira qol. Nima demoqchisan? Yuragingiz bormi o'zi, xolajon? Yuragi yo'q odam ham bo'lar ekanmi? Boshqalar qanday bo'lsa, men ham o'shandayman. Bo'lmasa, eshiting. Fatima entikib nafas olardi. Bilasizmi? Men juda-juda sizga kelin bo'lishni istardim. Niyatimga yetmadim. Bo'lmaganga bo'lishma deganlarida, baxting ochilmasa, o'zingni o'tga, cho'qqa urganing bilan baribir orzu-orzuligicha qolaverar ekan. Oysha xolaning qizi mendan toliliroq ekan. Sizga kelin bo'lib tushdi. Men baxti qarg'a bo'lsam, qishloqning quyisidagi eng rasvo xonadonga tushdim. Telba teskari xo'jaligiga kunim qoldi. Peshonam sho'r ekan. Kuchim yetgancha tishimni tishimga qo'yib, chirab kelyapman. Lekin endilikda holim qolmadi. Xolajon, rahmingiz kelsin menga. Kelin bo'lish nasib qilmadi. Endi loqal qo'shningiz bo'lay. Olisdan bo'lsa-da, ko'rib yursam, zora yengil tortib ko'nglim taskin topsa. Adoy tamom bo'lganman. Turmushning na achchig'ini yo, na tushchigini sezaman. G'amzulukday yopishib olib, qon-qonimni so'rib yotibdi. 10 gulimdan bir gulim ochilmay xazon bo'layapman. Kun ketidan kunlar g'izillab o'tayapti. Yoshlik ketayapti. Butun umrim it azobida o'tadiganga o'xshaydi. Butun umrim, tushunayapsizmi, xolajon? Odam dunyoga bir marta keladi. Kuni bitgach, go'yo hech qachon tug'ilmaganday, olamdan ko'z yumadi-yu, yo'qoladi, ketadi. Qizim, dedi Iroscha momo. Agar yuraging shunchalik zardobga to'lib ketgan bo'lsa, biznikida butunlay qola qol. Bayramim senga ham bo'ladi. Kelishga kelibsan. Xohlasang ketma. Fatima bir muddat o'zini yo'qotib qo'ydi-da, keyin o'krab yig'lab yubordi. Xolajon, ular o'ldirib qo'yishadi meni. Etimni burda-burda qilib itlarga tashlashadi. Unday bo'lsa, tezroq jo'nay qol. O'g'limning turmushiga og'u solma. Meni hech nimani eshitmadi ham, hech nimani bilmadi ham deb hisoblayver. Yopig'lik qozon yopig'ligicha qolaversin. Innan keyin mening kimim bo'lasan o'zi? Aylantirib kelganda dushmanimning xotinisan-da.
Agar men bilan yaxshi qo'shnichilik qilmoqchi bo'lsang, anavi ilgamchik eringa bu yerdan uzoqroqqa jo'nashni maslahat berarding. Hamma yoqni bayroni bosib yotibdi. Birorta o'zlaringa boprog'ini tanlab, tozalab, tekislab, imorat solavermaysanlarmi? Innan keyin o'g'limga ko'z tikmay qo'ya qol. Adoy tamom bo'layapman deb ko'z yosh qilyapsan. Endi hech nima foyda bermaydi. Hayit o'tgan. Shaytonga hayf ber, o'zingni bos. Har bir yurak kimningdir dardida kuyib o'rtanadi. Nima ham qila oladi bandasi? Qizim, hammasi Tangrining yozmishida. Shunday, qizim. Fatimaning yonoqlaridan shashqator uzum g'ujumiday yirik-yirik yosh tomchilari yumaladi. Jon xolajon, mendan eshitgan gapni hech uzoqga og'zingizdan chiqara ko'rmang. Onamdan ham azizsiz menga. Nima qilay? Peshonamga bitilgani shu ekan. Nahotki shu dovdir er bilan bir umr yashasa, bu hayotning nihoyasi bo'lmasa. Hech kimga aytmang. Hatto bayramga ham. Xo'pmi? Hachchaga bo'lsa-yu, zinhor basinhor. Xo'jalikdan qanchalik jahlingiz chiqmasin, ish hatto mushlashuvga borib yetsa ham unga og'zingizdan gullab qo'ymang. Bo'lmasa ular meni na qiyma-qiyma qilishadi-ya. Nahotki men shunaqa tasqara bo'lsam, kimdan kamman axir? Shunday deb Fatima achchiq-achchiq yig'ladi. 11-trek. Iroja momo uning ko'z yoshlari yuvgan, baxtsizlik soya tashlagan yuzini ko'rmay qo'ya qolay deb boshini burib poydevor uchun qovlangan chuqur tomonga qaradi. Tura qol. Ering aravadagi toshni tushirib bo'ldi. Ikkinchi uyimga qadam bosma. Xo'jaliga ayt, vaqtni bekor o'tkazmay, tezroq jo'natsin bu yerdan. Fatima durrasining uchi bilan ko'z yoshlarini artdi. U g'ujanak bo'lib, hattoki cho'kib qolgandek ko'rindi. Biroq shunga qaramay, uning kelishgan qomati, bo'liq yelka, ko'kraklari xatchanikidan ko'ra ko'rkamroq, jozibadorroq edi. Nima ham qilardim? Xursandi Iroj jamoma. O'g'limning yelkasiga yana bitta tashvish orttirishning hojati yo'q. Fatima o'rnidan arang qo'zg'alib, pillapoyaga qarab yurdi. Iroz xola, hech kimga hech nima deb aytmaysiz-a? Butun qora toshda yolg'iz mengina shunaqa ispas bo'lsam kerak. Hech kim tushunmaydi menga. Aqalli siz tushuning. Shunday deb, u xuddi sarv butog'iday silkinganicha chiqib ketdi. Rost, ispas, baxti qaro juvonsan. Yo Alloh, bu bechoraning nima gunohi bor ediki, peshonasi shunchalik sho'r. Xo'jaliga cho'ri bo'lib yuribdi. Ko'ngli buzilgan Iroja momoning ko'zlarida yosh miltilladi. Xo'jali aravadagi toshni tushirib bo'lib, allaqachon ho'kizlarini burib qo'ygandi. La'nati jodigar, nima dedi senga? Deb so'radi u xotinidan. Fatimaning esa hamon tomog'iga mushtumday narsa tiqilib turganday edi. Nima ham derdi? Unga gap tushuntirib bo'larmidi? O'lguday qaysar. Uylaringa o't qo'yib yuboraman. Mabodo menga qo'shni bo'lganlaring kelib qolgan bo'lsa, birorta vayron bo'lib yotgan imorat o'rnini tekislab, top-tozalab, ko'ngillaring istaganiday qilib uy qurib olaveringlar. Hech qaysi yaxshi odam birovning uyini oldini bo'g'ib imorat solmaydi dedi. Xo'jali qo'lidagi uvalab turgan kesakni jahl bilan ulaqtirdi. Aravaga o'tirginda, Toshkonga qarab hayda. Men borib mardikorlarni olib kelaman. Boshqatdan kovlashsin. Bo'sh kelib bo'pman. Oxiriga cholishaman. Agar o'zimni mayna qildirib qo'ysam, eshakdan ham xarob ekanman. Bu jodugar Iroz nimasiga ishonadi? Imorat qurdirib bo'pman emishi. Qanaqasiga qurdirmasmish? Akalarimdan har biri bir urushda butun boshli qarag'ayni qulatadi. Borib shunday-shunday gap deyman ularga. Ana o'shanda ko'radi bu shim kampir. Qani, jo'na. Vaqtni bekor o'tkazmaylik. Ular kechasi yana ko'mib tashlashsa-chi? Qayta-qayta kovlayverarkanmiz-da. Mehnatingga achinmaysanmi? Har bir mardikor 3 liraga tushsa, alam qiladi-ku odamga. Yaxshisi, bu yerdan keta qolaylik. Boshqa biron joyini tanlaymiz. Xarobani tozalab, uy quraveramiz. O'zim tekislayman. Poydevor chuqurini ham o'zim kovlayman. Kecha-yu kunduz o'zim ishlayman. O'z boshimizga o'zimiz balo orttirib nima qilamiz? Tosh olib kelgani jo'na deyapman senga, yaramas. O'da g'ayladi xo'jali tutaqib. Kuchi boladay oyog'im ostida o'ralashaverma. Gapimga quloq solmaydigan bo'lsang, uni ayt.
ko'z ochib yumguncha hisob kitobingni to'g'rilab qo'yaman. Fatima aravaga chiqib, ho'kizlarga qamchi bosdi. G'ildiraklar taraqa-turuq qilib ilgarilab ketdi. Shu asnoda Fatimaning faryod urgisi, anavi tog' ortidagilarga ham qalbidan otilib chiqayotgan alamni eshitgulik qilib dod solgisi keldi. Alam na qalbiga nashtar urib, tinmay azob berardi. 10 kun yig'laganingda ham qalbingdagi istirobdan qutulmaysan. Shayton g'ulg'ula solib yo'ldan ozdirayapti uni. Bundan boshqa ko'rgulik yo'qmi deya so'ramay, niyatmay, maslahatlashmay, birovning uyini to'sib, shundoq tumshiqqanasining tagiga imorat solmoqchi-ya. Hatto chumolining ham ko'ngli ozor topadi-ku bunaqada. Kallanga kelgan har qanaqangi bema'ni xayolni amalga oshirishinga kim yo'l qo'yib qo'yarkan? Endi bu chalkash ko'chadan o'zing yo'l topib chiqaver. Qarang, atrofda qanchadan qancha egasiz vayronalar bekor yotibdi. Irojja muammo to'g'ri aytadi. Baribir pul to'lash kerak-ku. O'sha xarobalardan bittasini tozalab, poydevor o'rnini qazib, xohlaganingdagi imorat solavermaysanmi? Keyin tana sog'liqqa urush janjalsiz, tinchgina yashayver. Shu payt Fatimaning yodiga yana kech kirishi. O'sha zax hujrada anavi ko'ngliga urgan, qo'llari yugurdak, tanasi hissiz xo'jali bilan yolg'iz qolishi tushib, butun vujudini g'amgin o'y, qayg'u alam chulg'ab oldi. O'lguday sassiq, chirigan qalampirga o'xshagan qo'lansa, xuddi tomog'imga bir nima tiqilganday o'qchigim keladi. Ko'nglim ayniydi. Nafas ololmay bo'g'ilib qolaman. O'zing xalos et undan, Tangrim. Temir qafasga tushib qolganman. Ha, zindondaman. Nafas olishimga havo yetmayapti. Ha demay bo'g'ilib o'ladiganga o'xshayman. Shabadadan ham judo etganlar. Hozir yonib ketaman. Tashnalik azob berayapti. Tashnaman, onajon. Chanqovimni qanday bossam bo'ladi-ya? Bayramning ko'zlari muzdek, shirin suvli ko'lga o'xshaydi. Qo'llari qanday zabardast. Qonib-qonib suv ichkim kelyapti, onajon. Bayramning qo'llari baquvvat. Bayram. Qani endi bayram ko'ngil qo'ysa unga. Jon-jon deb cho'risi bo'lardi-ya. Xatchada hech qanday gunoh yo'q. Inni keyin Fatima ham zarracha aybdor emas. Qani endi bayram shuni istasa, xatcha ham hammasi yaxshilikcha bitardi. Fatima xatchani yaxshi ko'radi. Uning cho'risi bo'lishga ham tayyor. Xatcha, orzu tilagimsan. Xatcha, uning gunohi nima? Mening gunohimchi. 11-bob. G'isht. Irosha momo pullapoya yonidan jilmay nevaralarini qanotiga olib o'tiribdi. Uning ikki ko'zi xo'jalida. Qishloqda yuraksizroq odamga kun yo'q. Bo'shangligingni payqasalar tamom, och quzg'unday ustinga yopiriladilar. Keyin belingni ko'tara olmay sirgalib qolaverasan. Yo'q. Xo'jalining imorat solishni davom ettirishiga yo'l qo'yib qarab turaverish yaramaydi. U yoqda nima gap, oyi? Hech gap yo'q. Demak, boshqatdan kavrayapti deng? Ha, kavlayapti. Kechasi yana ko'mib tashlarkanmiz-da. Ko'mamiz. Kelib mushlasa-chi? Mushlashaveramiz. Aka-ukalarini boshlab kelsa-chi? Biz ham hammamiz chiqamiz. Ahmad, Usmon, Sharifa, sen, men. Bas kelamiz deb o'ylaysizmi? Bo'sh kelmaymiz. Oyi, oyi. Ovozingni o'chir. Ovozing o'chsin, nobakor. Tilingni tiy, eshak. U og'zida ovozingni o'chir deb takrorladi-yu, qalbi esa o't otash bo'lib lovullardi. Bu bevashvoq alanga goh so'nganday bo'lar, goh yanada yorqinroq lovullardi. Jo'shib kelgan tuyg'ular oqimi laxtak-luxtak shubha gumon parchalarini yulqib sidirib, xo'jalining ustiga qahru g'azab shalolasi bo'lib quyilardi. Yuragi esa go'yo allaqanday ko'zga ko'rinmas panja to'satdan chang soladiganday, uni g'ijimlab, ko'ksidan yulib oladiganday, ko'kragida bezovta tipirchilardi. Qandaydir ichki bir nido tur o'rningdan. Seni ezib, yanchib tashlamaslaridan burun faryod sol, dod de, deya undardi. Ko'zlari xo'jaliga qadalgan, uning har bir harakatini ta'qib etadi. Mardikorlar qo'lidagi belkurakning har bir tuproqqa sanchilishini, chetga uloqtirilgan har bir kesakni kuzatadi. Harbiyda shunday bir qoida bor, oyi. Askar bekor turmasligi kerak.
agar askar bekor qolsa bosh qotira boshlaydi deyishadi. Uning o'ylashi esa mumkin emas. Qo'yib bersa nimalarni o'ylamaydi deysiz. Ana shuning uchun ham unga manavi yerni kovla deb buyurishadi. Kuchi boricha ishlashga majbur qilishadi. U kovlab bo'lgach, kovlangan joy ko'milsin degan boshqa buyruq keladi. Xo'jali bilan bizning ishimiz ham xuddi o'shanday bo'lyapti. U kovlaydi, biz ko'mamiz. Uning aqliga kaltak tekkan bo'lsa kim aybdor? Dedi Irojja momo. Menga desa 50 kun kovlamaydimi? Baribir 50 kungacha ko'mib tashlayveramiz. Irojja momo asta tinchlana olmasdi. Ko'kka bo'y cho'zgan terak va sarvlarga tikilarkan xayoliga shunday fikr keldi. Ana, shundoq so'yil bilan xo'jayliga tashlansang, 10838 marta savalasang, kuragiga yoki afti basharasiga bir savat palag'da tuxum bilan tushirsang, shundan so'ng aravasi jasadini boshi oqqan tomonga olib ketaverardi-da. G'ishlari ko'z yosh qilib, toshlari aza tutib faryod chekarmidi unga? Qutilganlariga shukr qilib, telbalarday irg'ishlashib, soy tomonga yumalab qolishardi ya. Toshlar, toshlar, qora tosh toshlari. Mana, Irojja momo o'zini ko'prik ustida ko'rib turibdi. U oyog'i ostida sharillab oqayotgan suvga tupurayapti. Yam yashil o'tloqda Fatima qayib turibdi. U bayram keltirib bergan uzum sharbatini ichayapti. Keyin bayramga tashlanib, tishlay ketdi. Oyoqlarida xol-xol oq dog'i bor ot paydo bo'ldi. U yilday yelib kelib, quyunday g'oyib bo'ldi yana. Endi Ahmad ko'rindi ko'ziga. U katta yigit bo'lib qolibdi. Qo'lidagi ketmon dastaning hamma yog'iga tovuq patlari yopishib yotganmish. Yonida ko'zi ko'r mushik. U go'sht so'rab ha deb yalab yulqinayotganmish. Xo'jalining g'ishlari ko'rikka hozirlanganday qator safga tizilib olganmish. Ko'kda suzib borayotgan bulutni qutlashayotgan, oddiy g'ish bo'lganlaridan afsuslanayotgan emishlar. Ularga qolsa jon-jon deb tosh, yer bo'lib qolishga tayyor emishlar. Seningcha qanday? Xo'jalining g'ishlari quriganmikan? Deb so'radi Irojja momo ko'ziga ko'rina boshlagan g'alati sharpayu manzarani quvishga urinib. Bilmadim, oya. Qara onangni jin ursin. Seni ham g'ishlari bilan qo'shib xo'jalini ham oqsoqolni ham mahkama a'zolarini ham yer yutsin. G'ishlar, g'isht quridimi, yo'qmi bizga nima? Nima ishimiz bor, bayram? Ayt. Qovoq bosh. Buni siz bilasiz, dedi o'g'li. Siz nima desangiz shu. Xuddi tushdagiday hammasi aralashib qorishib ketdi. Ketmonchalar, belkuraklar, tishu tirnoqlar, mushtumu bilaklar. Kechasi tinib chiqqan loydan quyilgan g'isht pishiq bo'ladi. Yangi hayotini boshlashdan avval dam olish olgani yaxshida. Yer tuproq ekanida rosa tinkasi qurigan. Keyin unga ancha-muncha somon qo'shish kerak. Tush, pul, uy, qo'shin. Uy olma, qo'shni ol. Fatima. Bayram! Baqirib chaqirdi qorovul Mustafa darvozaga suyanib olib, qorong'ida bo'g'ziga pichoq tortilgan sigirday bo'kirib. Bayram! Bayram bir sapchi tushdi. Tur, nima ishi bor ekan? So'ra, imo qildi Irojja momo. Eshxonasi chiqib, baqa bo'lib qolgandi u. Bu yoqqa chiqavering, deb chaqirdi Bayram Mustafani. Vaqt yo'q. Hali butun qishloqni aylanib chiqishim kerak. U echkini turtib ichkari kirdi. Qani, hamyonni kavla. Ertalab har qaysi xonadonga soliq solishdi. Erta yoyindan qoymoqam kelarkan. Dahadan kelgan Jafar aytdi. Nonushtani ham, tushlikni ham shu yerda qilarkan. Ana shunga pul yig'yapmiz. Aroq, musallas olib kelgani o'rta qo'yga odam yuborisharkan. Hammasi joyida bo'lishi kerak ekan. Qani, bo'la qol, pulni cho'z. Qancha berishim kerak ekan? So'radi Bayram. 2 lira. Hammadan shunchadan yig'ayapsanmi? Hamma bilan nima ishing bor? Boshqalar o'z yo'liga, sen o'z yo'lingga. Lekin har kimga har xil soliq solishdi. Ba'zilardan 1 lira, ba'zilardan 1.5 lira, bir xillardan 2 lira. Demak, bizdan badavlatlar qatorida olishar ekanda. Shunaqa bo'ladi-da endi. Tag'an chalkashtirib yuborganing yo'qmi? Yonimda ro'yxat yo'q.
illo xotiram har qanaqangi ro'yxat bo'yxatdan ko'ra ishonchliroq. Bittama-bitta yodlab olganman. Sendan 2 lira olishim kerak. Qora bayram badavlatlar qatori. Hamisha eng kam to'laydiganlar qatorida edik-ku. Odam hamisha birday turmaydi. Bir terining ostida qo'y goh semiradi, goh qotadi deganlaridek, odam ham dam omadi kelib, ishlari yurishib ketadi, dam orqaga ketadi. Demak, hozir sening omading chopgan payt ekan. Balki sen odam 2-3 kunda omadi kelib, darrov oyoqqa tura olarkanmi deb so'rasan. Olamda nimalar bo'lmaydi. Omad kelsa, 3 soatda o'zini o'nglab olishi mumkin. Sening bo'lsa ishlaring joyida. Yeringni anchagina kengaytirib olding. Sug'oriladigan yering kengaydi. Qo'sha-qo'sha xotinli bo'lding. 2 ot bilan yer haydaysan. Kim biladi yana, yaqin orada traktorli ham bo'larsan. Eski shaharda yasalgan, qiz boladay suluv arava sotib oldi. Xotinlaringni bo'ynida tilla taqinchoqlar yaraq yuruq qiladi. 2 lirani sen to'lamay kim to'lasin? Yo'ni men to'layman. Burdur viloyatining Qoratosh qishlog'ining Usmonning o'g'li. 4 bolaning otasi, hammaning yumushini qilib yuradigan bir oqsoch ayolning eri. Osh yong'och Mustafa qorovul to'lasinmi? Shunday. Shunday deb qo'ydi Irojja momo jilmayib. Bayram o'rnidan turdi. Mana 1,5 lira, dedi u. Boshqa pulim yo'q. Oqsoqolga ayt, bayram badavlatlar qatoriga qo'shilishga rozi-yu, lekin puli yo'q ekan degin. Xuddi shunday degin. O'g'lini quvvatladi Irojja momo. Agar oqsoqol ko'nmasa, yana kel, qolganini men beraman. Bu biz uchun kichkina sharaf emas. Kezi kelib qolganda hech nimani qo'ldan boy bermaymiz. Esingda bo'lsin. Bordi-yu, oqsoqol norozi bo'laversa, oldimga kelsak, yana 50 kurush beraman. Eshitdinga? Shunaqa, takrorladi Bayram. Oqsoqolga boshqa berishmadi deyman, dedi Mustafa. Og'zinga kelganini aytaver. Deyishdi baravariga Bayram bilan onasi. Mustafa ketdi. Bayram, tomin bronta madda tayyorlagunicha Ahmad bilan Sultonjon xolaynikiga borib kel, dedi Irojja momo. Anchadan beri hech kim xabar olmadi undan. Ahvoli qandayligini bilib kelinglar. Xo'p bo'ladi. Borib kelamiz. Ko'p ishlanib qolmanglar tag'in. Yaxshi. Shundan so'ng Bayram Ahmadni yoniga olib yo'lga tushdi. Dada, ertaga go'roqlik o'rmoniga boramizmi? Nimaga? Pullapoyani tuzatishga yog'och olib kelgani. Bu har kuni bu pullapoya boshimga bitgan balo bo'ldi-da. Otang ham o'lgunday dangasa. Shu mahalgacha bitta pullapoyani tuzatib bermaydi deb urushganlari urushgan. Tuzatamiz. Dada, ertaga boramizmi o'zi? Hozircha bilmadim. Nega bilmaysiz? Bilmayman, vassalom. Keyin ko'rarmiz. Tong otsin, anondaki o'ylab ko'ramiz. Ertalab o'ylab ko'rasizmi? Ha. Nimaga hozir emas? Hozir iloji yo'q. Nimaga? Bayram to'xtadi. Hozir Sultonjon xolaynikiga ketyapmiz. Nima? Yurib keta turib o'ylab bo'lmaydimi? Bayram yana to'xtadi. Bo'ladi. Bo'lmasa hozir o'ylab ko'ring, dada. Ertaga o'ylab ko'ramiz. Ertaga barvaqt vaqt turamiz. Yo'q, hozir. Hozir, deb turib oldi bola. Hozir boshim qovlab yotibdi o'zi. Kim qovlatdi uni? Ahmad dadasining qo'lidan ushladi. Bayram tag'in to'xtadi. Anavi la'nati xo'jalida. Xo'jali qovlatdi. Na qo'yimizning ro'parasini o'ra qilib qovlab yotibdi-ku axir. Qovlasa qovlayversin. Kechasi ko'mib tashlaymiz. Qosh qorayishi bilan buvim ikkovimiz chiqib, ishni boshlaymiz. Siz ham oyim bilan darrov-darrov to'g'azib tashlaymiz. To'g'rimi? To'g'ri. O'shandan keyin boshingizni g'ovlagani ketadimi? Ketadi. Undan keyin o'sha zahotiyoq o'rmonga borishimizni o'ylab ko'rasizmi? O'sha zahotiyoq. Bo'lmasa ko'mib tashlaymiz. Bo'pti. Tez ovqatlanib olamiz. Mayli. Xolamnikida ko'p o'tirmaymiz. Xo'p. Borib ko'ramiz-u, darrov qaytamiz. Bo'pti. Ahmad odamini tezlatdi. Sultonjon xolaning hovlisiga olisdan ko'zi tushgani hamonoq oyog'ini qo'liga olib yugurib qoldi.
darvoza oldiga yetgandagina to'xtadi. Lekin dadasini kutib turmay hovliga kirdi. Sultonjon xola tahorat qilayotgan ekan. Tinchlikmi? Xavotirlanib so'radi u. Entikib nafas olayotgan bolaga ko'zi tushar ekan. Uylaringa ilon kirib qolmabdimi tag'in? Yo'g'e, nima deyapsiz? Tinchlantirdi uni Ahmad. Sizning iloningiz-chi? Qanaqa iloni? Ana u uyingizga kirib olgan ilonchi. Dadam ikkovimiz sizdan xabar olgani keldik. Bilgani. O'shandan beri ko'rinmaydi yashamagur, dedi Sultonjon xola. Ko'rinmaydi hamda, xolajon. Nimaga endi? So'radi u tahorat qilishda davom etib. Dadam ikkovimiz hamma kavoga teshiklarni bekitib suvab tashlaganmiz. Dadam hammadan ustalar bunaqa bekitib tashlashgan. To'g'ri. Qani o'zi? Kelyaptilar. Men chopib oldinroq keldim-da. Darvozada bayram ko'rindi. Uning qiyofasi xorxin edi. Ahvollar qalay, xola? Tuzik, javob berdi. Iloning daragi yo'qmi? Yo'q. Juda soz. Hamma teshik teliklarni bekitib suvab tashlagandik. Endi qorasini ham ko'rsatmaydi. Sultonjon xola yuz qo'llarini artdi. Bugun Baytulloh xoja bilan gaplashgandi. Aslo qo'rqma, u ilon odamga ziyon yetkazmaydi. Bilaks, do'st bo'lib qolishi mumkin dedi. Ichkariga kiringlar, taklif qildi Sultonjon xola. Birpas o'tiringlar. Yo'q, o'tirmaymiz. Ketishimiz kerak, dedi Ahmad. Bu yoqdan kelmasdan, u yoqdan ketasizlarmi? Xafa bo'ldi Sultonjon xola. Xo'jali qazigan chuqurni ko'mishimiz kerak, dedi Ahmad. Qachon? Ovqatdan keyin, qorong'i tushishi bilan. Bayram o'g'liga qarab qo'ydi. Nima mashmasha o'zi, Bayram, deya jiyaniga yuzlandi Sultonjon. 12-trek. Falokat tushayapti boshimizga, xola. Kecha meni oqsoqol chaqirtiribdi. Men qahvaxonadaligimda oyim xo'jalik qovlagan chuqurni to'lg'azib tashlabdilar. Ertaroq xo'jalik kelib, og'zidan bodi kirib, shoda chiqib, rosa so'qdi. Keyin boshqatdan qazidi. Oyim bugun yana ko'mamiz deyaptilar. Ular qovlashaveradi, biz bo'lsak ko'maveramiz. Oxiri qon to'kilishigacha borib yetadi, bunaqada xolajon. O'zi ham shunga yaqinlashib qoldi. Axir shundoq tumshug'imizga uy quraman deb uning o'zi boshladi-da bu to'polonni. Shunaqa emasmi? Nima? Og'zimizga so'q solib, indamay qarab turaverishimiz kerakmi-da? Nega indamas ekansizlar? Dedi Sultonjon. Kim indamanglar deyapti? Telba Mamat o'g'illarining hammasi qo'rqoq. Na xo'jalikda, na og'a inilarida yurak bor. Mayli, qovlayverishdi. Sizlar ko'mib tashlayveringlar. Xuddi shundoq qilmoqchimiz, dedi Ahmad. Ko'mib tashlaymiz, xola, lekin boshimizga bir baloni orttirmasak bo'lgani ish qilib, deya Bayram bosh chayqab qo'ydi. Hech nimadan qo'rqmanglar. Yuring, dada. Kech bo'lib ketdi. Xo'p, bo'lmasa, xola. Xayr. Ha, Ahmad tushmagur, deb qo'ydi Sultonjon xola. Omon bo'lgur, o't olovda. Birpas o'tirsalaring bo'lardi. Boshqa safar o'tiramiz. Xafa bo'lmang, xola. Ixtiyorlaring. Bora qolinglar unda. Omon bo'linglar illoyo. Onangga duo deb qo'y. Xo'p, bo'ladi, dedi Bayram. Xayr. Ahmad allaqachon darvozadan chiqib borgandi. Bayram Sultonjon xolaga qarab kulib qo'ydi. Yukni ho'kiz tortadi-yu, arava g'ichirlaydi. Ahmad bilan senlarning ishlaring ham xuddi shunaqa bo'layapti, deb kulib qo'ydi Sultonjon xola ularni kuzatarkan. Odamlar shom namozidan tarqayotgan edilar. Havoni qizdirayotgan yog' bilan bug'doy butqa isi bosib ketgandi. Bayram nihoyatda charchagan, qorni ham piyozning po'stiday bo'lib ochqab qolgandi. U yarim yo'lda o'g'liga yetib oldi. U yog'iga qo'l ushlashib, atrofga alanglamay to'g'ri ketishdi. Bayram xo'jalik qovlagan poydevor chuqur yoqasiga yetganida to'xtadi. Mana u yoqqa qara, Ahmad. Nima bu? Maydonchaning qoq o'rtasiga palos solingan. Ustida yashil guldor gilam yopiqlik ko'rpa yostiq. Palosning bir chekkasida birotar miltig'ini mahkam ushlagancha xo'jalik o'tiribdi. Qosh qovog'i uyilgan, afti burishib ketgan. Chuqur botiq ko'zlaridan hech nimani o'qib bo'lmaydi. Nimalarnidir xayol surayapti. Bayramning ko'zlariga chalinmay, narroqdan aylanib o'tishga ahd qildi. U miyig'ida jilmayib qo'yarkan, salomlashdanmikin, yo keragi yo'qmikin? Kel qo'y, yana qutirib yurmasin.
Hozir janjallashib o'tirish kimga kerak degan fikr kechdi xayolidan. Qani, yaqinroq kelib ko'rchi, g'odrandi xo'jali. Hozir onang ham kelib ketdi xotining bilan. Bayram o'z g'animining g'odranganini eshitdi-yu, lekin birorta so'zini anglay olmadi. Turgan gapki, xo'jali unga rahmat aytayotgani yo'q. Mabodo men qovlagan chuqurni to'latib tashlasalar, mendan ham yaxshi gap eshitmasdilar ular albatta. Ammo lekin buning sabr toqatiga qoyil qoladi odam, deb o'yladi Bayram ichida. Irojjon momo o'g'lini ostonada qarshi oldi. Anavo oshnang miltiq quchoqlab o'tiribdi. Ko'rdingmi? O'tirsa o'tiraversin, javob berdi. Paq etib otib qo'ysa, tamom bo'lamiz-ku. Har narsa bo'lishi mumkin. Qo'rqqanidan paq etib otadi, qo'yadi. Turgan gap. Ovqatdan keyin oldiga boraman. Bir ko'rib qo'yay qanday otganini. Otsa ota qolsin. Tong otguncha ro'parasida turaveraman. Yuragi bo'lsa ota qolsin. Mayli. Yashamang'ur ho'kiz. Bir soat o'tmayoq o'likday qotib, xurrak otishga tushadi. Ana o'shanda bu ablaqni shart oyog'idan olib soyga qarab sudrash kerak, dedi Bayram. Miltig'ini ham o'ziga qo'shib suvga uloqtiramiz. Kun bo'yi tosh tashidi, dedi Irojjon momo. Tinkasi quriganidan oyog'ini ko'tarib bosishga ham majoli qolmagandir-o. Uyquga ketganidan keyin zambarak otib ham uyg'ota olmaysan uni. Shappa oyog'idan olov xohlagan tomoningga sudrab ketaver. Soyga yetib borguningcha ham ko'zini ocholmaydi. To'g'ri. Surgaymizmi? Surgaymiz ablahni. Ovqatlangani bugun dahlizga joy qila qolaman, dedi ular yoniga kelgan xatcha. Pishdimi? Ona bola ko'z urishtirib olishdi. Tezroq dasturxon yoza qol bo'lmasa, dedi Bayram. Ahmad yordamlashib yubor, deb o'g'lini chaqirdi xatcha. Ahmad aftini burishtirib, buvisi yonidan istar-istamas uzoqlashdi. Ana, Fotima kelyapti, imo qildi Bayram onasiga. Qo'lida savati bor, qo'shib qo'ydi Irojjon momo. Eriga ovqat olib kelyapti. Bu arada Fotima xo'jalining yoniga yetib keldi-da, palos chetini to'g'rilab, Bayramning uyi tomonga qarab o'tirdi. Shu payt xatcha eri bilan qaynanasini ovqatga chaqirib qoldi. Nonni mayda burdalab, bitta-bitta og'zilariga solgancha, bug'doy go'jani icha boshlashdi. Bayram har gal boshini ko'tararkan, ko'zlari Fotimaning nigohi bilan to'qnashardi. Fotima o'zini ovqatlanayotgan qilib ko'rsatardi-yu, aslida undan sira ko'zini uzmay nuqul tikilardi. Qo'yaver. Bugun chuqurni poylab yotaverishsin. Biz bo'lsak borib g'ishlarni sindirib tashlaymiz, dedi Irojjon momo. Hammamiz boramiz. El uyquga ketgach, sekin-sekingina chiqamiz-u, 2000 g'ishtini hammasini mayda-mayda qilib tashlaymiz. Ana undan keyin dodini Xudoga aytsin. Juda yaxshi o'ylabsiz-da, oyi, deb qo'ydi Bayram shivirlab. Fotimadan ko'z uzmay. Fotima ham Bayramdan ko'zini olmasdi. Bayram boshini quyi soldi. Yana boshini ko'targanda Fotimaning javdirab turgan ko'zlarini ko'rdi. Zarracha shubhasi qolmadi. Fotima hatto jilmayib qo'ydi unga. Qo'shnilarimiz hali uy solmay turib, ko'chib kelib olishdi, deymi? Istehzoli kulib qo'ydi xatcha. Bizni juda yaxshi ko'rishadi, shikilli. Birovning ko'nglida nima bor ekanini kim biladi? Dedi Irojjon momo. Balki ular ham bizni deb o'zlarini qo'yarga joy topisholmayotgandir. Bizga suykalib, yaqinlab kelishga urinishayapti-yu, biz bo'lsak o'rnimizdan jilmay, gap bitta deb turibmiz. Bizni avrab, laqillatib bo'lsan, ozmuncha yil azob chektikmi? Ha, biz shunaqa yomon, toshbag'ir, johil odamlarmiz. Nimamiz yoqib qolibdi-ya ularga o'zi, dedi xatcha. Qosh ko'zimiz. Bundan ham burun uyimiz ro'parasidagi joy ko'ngillariga o'tirib qolgan. Xuddi ana shuning uchun biz ularni yomon ko'radigan bo'ldik. Yonimizdagi vayron bo'lib, bekor yotgan joyiga uy solishganda-yu, yaxshi ko'rib boshimizga ko'tararmidik. Hali ham kech emas. Ish qilib nariroq ketishsa bo'lgani. Ana unda boshimizga ko'taramiz, quvvatladi Bayram iljayib. Hali ularni boshga ko'tararkanmizmi? Qaytarib so'radi xatcha. Nima qildi? Albatta-da, javob berdi Bayram. Unda yaxshi ko'ramiz, boshimizga ko'taramiz, dedi Irojjon momo. Bu dunyoda hamma bir-biriga mehribon, oqibatli bo'lmoq lozim.
Mabodo oradan mehr oqibat ko'tarilsa bormi? Kunimiz bitta deyaver. Olam zindonga aylanadi. Yer yuzida yashayotganimizni ham payqamay qolamiz. Mana hozir oramizga adovat va husumat oralagan. Buning oqibati nimalarga olib boradi? Odamlar bir-birovini sevishi, oralarida qadr-qimmat bo'lishi kerak, qizim. Lekin ular yaxshi ish qilishmayapti-da, dedi Bayram. Bu yoqqa kelganlariga pushaymon yediramiz hali ularga, dedi Irosiya momo. O'zlari boshqa joyga jo'nab qolishadi. Bayram tag'in boshini ko'tardi. Xo'jali ovqatlanib bo'libdi. Fatima idishlarni, qolgan ovqatni yig'ishtirib savatga joylayapti. Keyin uni bir chekkaga olib qo'yib o'tirdi. Qishloqni asta-sekin qorong'ilik pardasi chulg'ab kela boshladi. Fatimaning ko'zlari ham ana shu parda ortida g'oyib bo'ldi. 12-bob. Tungi hangamalar. Hovlida Mustafa qorovulning ovozi eshitilganda, Xatcha hali dasturxonni yig'ishtirib ulgurmagandi. Iroz xola! Iroz xola! Unga Bayram javob qildi. Nima gap, Mustafa og'a? Bu yoqqa chiqavering. Itingni ol. Rosta. Itimiz juda qopag'on, deb Bayram o'rnidan turib, pillapoya ostida irilayotgan tumanni bog'lab qo'ydi. Iroz xola, dedi Mustafa. Oldin menga 50 qurushni cho'zing-da, keyin oqsoqolning hovlisiga boring. U siz bilan xo'jalini chaqirib kel dedi. Ovqatlanib bo'lgan bo'lsangiz orqamdan yuravering. Hozir chaqiryaptimi? Hozir. Xo'jali ham hozir boradimi? Ha, xo'jali ham. Bo'pti. Ketdik-unda. Xo'jaliga aytdingizmi? So'radi Bayram Mustafodan. Aytdim. Allaqachon yo'lga tushgan bo'lsa kerak. Tura qoling, oyi. Men ham boraman siz bilan. Kerak emas, dedi Iroz jamoma. Bir o'zim boraman. Hamma yoq qorong'i, zimiston-ku. Menga balo ham urmaydi. Tezroq bo'la qolsanglar-chi, ishim boshimdan oshib yotibdi, deya shoshira boshladi Mustafa. Chokar og'anikiga kirib, ertaga qoymoqom afandi kelishiga asal topib qo'y deb aytishim kerak hali. Asal yegandan ko'ra, zahar zaqqumginani yesin o'sha qoymoqoming, dedi Iroz jamoa jahl bilan. Xuddi ichimdagi gapni aytingizda o'zi ham, qo'shildi Mustafa. Xo'sh, nimaga endi? Nimaga endi deganing nimasi? Axir hozir asalari uyasini ochadigan palla ekanmi? Bunisi ham to'g'ri. Chokar og'a og'a bo'lganidan beri hech qachon asalari qutilarini g'alla o'rimidan ilgari ochgan emas. Buyruq, buyruqligicha qoladi, dedi Mustafa qorovul kerilib. Menga buyurishgan, men esa o'sha buyruqni ado etayapman va salom. Men o'sha yoqqa boray, tezroq bo'la qoling, Iroz xola. Bo'lmasa oqsoqolda naq ko'radiganimni ko'raman-a. Keyin xo'jali ham allaqachon yo'lga chiqqandir. Kechikmaganingiz ma'qul. Yo'qsa, hammasini sizsiz o'zlari hal qilib qo'yishadi. Qorovul ketdi. U bilan orqama-orqa Iroz momo bilan Bayram ham pillapoyadan tushdi. Oqsoqolning qanaqangi muttaham odam ekanini ko'rdingizmi, oyi? Darrov xo'jali tomonga o'tib olibdi. Pul undirishga kelganda bo'lsa, bizdan hammadan ko'proq shiladi. Qo'yaver. Ko'nglining qo'yiga kelganini qilaversin. Qishloqda adolat ana shunaqa. Adolatni tilab qoldimmi ko'ngling? Mayli, meni osarmidi ular? Ketdim. Xo'jalining bo'lajak uyi o'rni jahannam og'ziday qop-qorayib turibdi. Ona bola u yerdan bir necha odam berida to'xtadilar. To'satdan qorong'ilik qo'ynida kimdir g'imirlaganday bo'ldi. Iroz xola, dedi birov shivirlab. Bu sizmisiz, xolajon? Ular Fatimaning ovozini tanidilar. Iroz momo churq etmadi. Iroz xola? Ha, Iroz xola. Ahmad, chaqirdi Fatima yana ohistagina. Iroz momo Bayramni turtib qo'ydi. Biz, Fatima, biz, nihoyat javob berdi momo. Bir o'zingmisan? Bir o'zimman. Xo'jalini oqsoqol chaqirtiribdi. O'sha yoqqa ketdi. Bizni ham chaqirtiribdi oqsoqol. Borib bilaylik-chi, nima derkin? Go'yo Ahmadga gapirganday, birdan shang'illab qoldi momo. Voy xudoyimi, 50 qurush olish esimizdan chiqib qolibdi-ku. Qorovul olib boringlar deb tayinlagandi-ku. Orqaga qaytmasak bo'lmaydi. Shundan keyin ular o'z darvozalari tomon yurishdi.
Bayramning yuragi gurs-gurs tepardi. Hovliga kirgach, onasi to'xtadi. Qani? Mana bu yerga o'tirchi Bayram. Shunday deya, u o'g'lining yengidan tortib, to'ngakka o'tkazib qo'ydi. Bayram dag'-dag' titrardi. Bayram, bolaginam, quloq sol, deya gap boshladi Iroj momo. Bu juvon seni deb allaqachonlardan beri kuyib, o'rtanib, adoyi tamom bo'lib yuribdi. Ha, o'rtangan. Yongan yuragi o'tini so'ndirish, tashna ko'nglini qondirish kerak. Chandon urinmaylik, eri bar bir chuqurni boshqatdan kavladi. Gapimga tushunayapsanmi, o'g'lim? Hojat barorlik ish bu, bolam. Hojat barorlik? Takrorladi o'zicha Bayram. Yuragi bo'lsa, gurs-gurs urardi. Lekin o'rnidan turishga majoli yetmasdi. Hamma yoqni kavlab, o'yib tashlashgan. Atrof qop-qorong'i, zimiston, hech vaqoni ko'rib bo'lmaydi. Men Ahmadni birga ola ketaman. Sen uning yuragidagi alangani bostir, chanqog'ini qondir. Bayram churq etib og'iz ochmadi, ammo yuragi jim turolmayotgandi. Eh, telba yurak. Irojja momo ehtiyotlik bilan pillapoyadan yuqoriga chiqa boshladi. Tuman vovullab qoldi. Irojja momo yot deganda uni o'chdi. Oyi, sizmisiz? Go'yo yer ostidan chiqqanday qarshisida xatcha paydo bo'ldi. Ha, menman qizim. Bayram qani? Qorovul bilan birga ketdi. Men Ahmad bilan bora qolay dedim. Oqsoqol uni ham yo'qlatibdi. Qayoqdasan, botalog'im? Bu yoqdami? Meni ham chaqirtirmabdimi? So'radi xatcha. Chaqirtirganicha yo'q hali. Mabodo chaqirtiradigan bo'lsa borma. Xo'p, tezroq bora qolaylik endi. Tezroq qaytinglar. Uyda bir o'zim shoppayib o'tirgani qo'rqaman-a? O'z uyasida o'tirgan qush nimadan qo'rqardi, qizim? Tezda qaytamas. Xavotir olma. Bayram odam sharpasini eshitib, qorong'ida qo'janak bo'lib oldi. Ahmad bilan onasi gaplashgancha yonginasidan o'tib ketishdi. Bayram qaddini rostladi. Yuragi hamon gurs-gurs urardi. Ahmad, ko'zingga qara. Qayoqqa qarab ketyapsan? Tag'in chuqurga tushib ketma. Onasining ovozi eshitildi. Ko'zimga qarab ketyapman-ku. Ularning gangur-gungur tovushlarini odam dupurlari bosib ketardi. Buva, bugun ko'mmaymizmi? Dadang ko'madi, javob berdi momo. Hozir qayoqdalar dadam? Jim. Biroq Ahmadni jim qilish oson emasdi. Qayoqdalar, a? Chuqurda o'tiribdi, bekinib olgan. Xo'jalik ketishi bilan turadi-yu chuqurni to'ldirishga tushadi. Bir o'zlari eplolmaydilar. Eplaydi. Chuqur juda ham katta kon-ku. Hech qisi yo'q. Eplashtiradi. Dadam. Dadang dev-ku. Keyin oqsoqolning uyi yonidagi quduqqa yaqinlashib qolganlarida ovozlari tindi. Fatima o'rnidan turib, qorong'ilikka tikildi. Quyi tomondagi Nuri qahvaxonasining darvozasi yorug', odamlarning qorasi ko'rinib turibdi. Qishloq esa qabristondagi jimjit. Bayramlarning eshigi taqataq berk. Faqat tirqishidan xiragina yorug'lik tushib turibdi. Juvon yana o'tirdi. Baquvvat, hayotga chanqoq qo'llarini tizzasiga qo'ydi. Xuddi ana shunday kuchli, suyagini qisirlatib yuboradigan darajada tashna erkak qo'llari o'zini iskanjaga olib, mahkam qutishini naqadar orzu qilardi. Nega xo'jayli shunaqa emasa? Xotinini mutlaqo o'ylamaydi-ya. Uyiga kelib nima ko'rdi? Biror marta xursand bo'ldimi? Hammasi xo'ja ko'rsinga. Hammasi yolg'onda kamga o'xshaydi. Dilxastalik bilan pichirladi Fatima. Illoya yashin urib, ko'mirgina bo'lib qo'ya qolsin, o'sha medamga tekkan boshginasi. Bunday er bilan turding nima-yu, joni yo'q xarsang bilan yashading nima? Ikkovi ham bir go'r. Shunda u qo'llarini cho'zib, Bayramning uyi tomon talpindi. Mening o'rnimda boshqa birov bo'lsa, aqldan ozishi, o'zini ozishi, o'ldirishi turgan gap edi. Uning qo'llari qorong'ilik qo'ynida Bayram sari intilar, uni chorlardi. Bayram astagina darvozadan chiqib, poydevor uchun kovlangan chuqurga qarab kelaverdi. Qandaydir tiq etgan sharpadan Fatimaning vujudiga titroq kirdi. Bo'ynini cho'zgancha, biroq nimani ilg'ab olish uchun zimiston qorong'ilikka behuda tikilardi. Bayram esa og'ir-og'ir qadam tashlab, dadil olg'a borardi. Tanasi, boshi, qalbi lovullab, misoli o't bo'lib yonardi shu topda.
Go'yo shu damgacha u hech qachon ayol zotini bu qadar qo'msamaganday, yuragi ko'krak qafasini yorib chiqqunday patirlab urardi. O'g'irlik mol shirin bo'ladi deb bekor aytmasakanlar, degan fikr boshidan nari ketmasdi. Fatimaning yuragini o't bo'lib o'rtayotgan tashnalikni qondiraman hozir. U hech kimga og'iz ochmaydi bu to'g'rida. Boshqalarga o'xshab maqtanib yurmaydi. U naq chuqurning qirg'og'ida to'xtadi. Qulog'iga birovning entikib-entikib nafas olayotgani chalindi. U quloq sola boshladi. Keyin bir sakrab chuqurdan oshib o'tib to'xtadi. Shundoq yonginasida turgan Fatimaga ko'zi tushdi. Juvon qalt-qalt titrardi. Boshini changallab olgandi u. Go'yo aqldan ozganga o'xshardi. Ha. Aqli hushidan ayrilgan kabi turar, tili kalimaga kelmasdi. Bayram uning yuragi qanday gursillab urayotganini eshitib turardi. Yana bir qadam qo'ysa, qo'li uning qo'liga tegadi. Bu fikri hali poyoniga yetmayoq, o'zini Fatimaning qaynoq ohushida ko'rdi. Ikkovlarining ham tizzalari bukildi. Bayramni quchoqlaganicha Fatima pastga sirg'aldi. Odam bo'yi qilib qazibdi. Xayolidan kechdi Bayramning chuqur tubiga yastanarkan. Ikki kishi sig'adi bemalol. Bu gunohku, pichirladi u. Bu baxt, dedi juvon. Chin qalbimdan tortiq qilayotgan tuhfamni tatib ko'r. Juvon ko'z yoshlaridan chiqqohor bo'lgan yuzini Bayramning yuziga bosdi. Suyaklarimni sindir qasirlatib. Qalbimni sug'urib ol. O'ldir. Haqqing bor bunga. Butun jismim seniki. Ha, butun jismim.